Bachadonning o'zini kichkina bo'ladi razmeri. Bola ko'tara olmaydi, rivojlanmaydi. Bir xil qizlar bo'ladi, umuman hayz ko'rmaydigan qizlar bo'ladi. Ha, yo'g'i? Ha. Stressga nima olib keladi? Stressga birinchi sabab, birinchi navbatda diniy va dunyoviy ilm yetishmasligi. Hayz bilan birga tushib ketaveradi. Ayol kishi homiladorligini ham bilmaydi. Rostdan? Ha. Hamma ham misol uchun 15 minut, yarim soat jinsiy yaqinlik qila olmaydi. O'zi farzandsizlik O'zbekistonda har 5 ta oiladan bittasiga to'g'ri kelyapti hozir. Ko'p-ku. Dahshat. Faqat o'zini qondirishni o'ylagan, shu paytgacha ayol kishini qondirishni o'ylamagan. Shunaqa yashagan deylik. Ha, shunaqa yashagan. Boradi, shunda tiqaman deganda tashab qo'yadi. Ha, yo'g'i? Ha. To'ydan oldin umuman qo'pol qilayotgan jinsiy holat turmasligini biladi. Urug'i ham nolligini biladi. Oldindan erkakning urug'ini ekoga yaraydimi, yaramaydimi degan metod bor. Ayoli kechqurun chiroqni o'chirib, teskari qarab olib yotar ekan o'sha jinsiy aloqa bo'ladigan paytda. Tirishdan ham ko'ra boshqa narsalar chiqib ketgan, har xil kapsula, boshqa narsalarni kapsulani qo'yib oladi, shu qon chiqarib beradi. Ekranlaringizda ko'rinib turgan karta raqamlariga ixtiyoriy ravishda istalgan summani o'tkazing va loyihamiz rivojiga hissa qo'shing. Bu summalar texnik holatimizni yaxshilash, ko'rsatuvlarimiz davomiyligini ta'minlash uchun xizmat qiladi. Siz bizni yanada yaxshiroq holatga keltirishingiz mumkin. Quyosh nuri va mehr tafti ila to'yingan. Tabiiylik, sifat va xushbo'y ta'm xonadoningiz fayzidir. Silver choylari, tabiiy ta'm. Ravoq arxitektura kompaniyasi sizlar bilan o'z ishlarimizni bo'lishishga qaror qildik. Hozirda 40 dan ortiq majmualarni arxitekturaviy loyihalash ishlarini olib bormoqdamiz. Hozirda bizning xizmatlar arxitekturaviy loyihalash, qurilish ishlarini olib borish hamda loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash interyer va eksteryer dizayn ishlarini tashkil etadi. Joriy yilda olib borilgan ishlarimiz bilan Instagram tarmog'idagi video lavhalardan ko'rishingiz mumkin. Ravoq, go'zallik va qulaylik sari ildamroq. Assalomu alaykum, iymonli qalblar. Onlayn keng intervyularni davom ettiradi va biz bugun reproduktolog, urolog, ginekolog Abdujabbor Muhiddinov bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun tashakkur. Sizlarga ham rahmat shunchalik chaqirganingizga. Xo'p, bugungi suhbatimiz 18 plus bo'ladi. Endi tabiiyki, sohangiz va yo'nalishingiz shunaqa bo'lgani uchun va oldindan bir narsani iltimos qilgan bo'lardim bu tomoshabinlarimizdan. Agarda sizga bu mavzular qiziq bo'lmasa, boshidan chiqib ketgan ma'qul. Xo'p, agarda kimgadir bu mavzu qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirasiz. Abdujabbor aka, bizni loyihamiz doirasida hali biror marta bunaqa suhbat o'tkazilmagan. Siz birinchisiz. Ehtimol bizni tomoshabinlarimizga sizni yo'nalishingiz, faqat bizni ko'radigan tomoshabinlar bor bo'lsa orasida sizni yo'nalishingiz yangilik bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun bir boshdan boshlaymiz. O'zingizni ozgina qisqacha tanishtirib o'tasiz. Qayerda faoliyat yuritasiz, nechanchi yilsiz, necha yillik tajribaga egasiz va nimalar qilgansiz? Ismim Muhiddinov Abdujabbor, o'zingiz tanishtirganingizdek, reproduktolog shifokor mutaxassisligida ishlayman. Bu mutaxassislik o'zi nima? Bu farzandsizlik bo'yicha men insonlarga yordam berib kelaman. Xo'p, bu sohada dastlab O'zbekistonda o'qidim, keyin reproduktologiya bo'yicha O'zbekistonda institut bo'lmagani uchun Qozog'iston Olmaotada Institut reproduktiv meditsina, ya'ni reproduktiv tibbiyot institutida o'qib keldim. Va hozirda Toshkentdagi Eco XC klinikasida ishlab kelyapman. Qancha yildan beri? Hozir ishlayotganimga 3 yil bo'ldi. Undan oldin endi o'qish davrida ham baribir amaliyotda o'tkazganmiz. Qancha yil o'qiladi bu yo'nalish? 2 yil o'tdi, Olmaotada 2 yil o'qilgan. Aha, Olmaotada 2 yil. Endi sekin-sekin boshlaymiz. Reproduktolog kim o'zi? Reproduktologiya nima? Reproduktolog kim va u nima ish qiladi, Abdujabbor aka? Reproduktolog etganimda farzandsizlik bilan ishlaydigan shifokor. Unda oddiy tushuntiradigan bo'lsa, ko'payish uchun, ya'ni nasl qoldirish uchun qanaqadir muammolar bo'layotgan bo'lsa, misol uchun seksual muammolar, psixologik, endokrinologik, ginekologik, andrologik qanaqa muammolar bo'lsa, shu hamma tomonlama ko'rib chiqib, bemorlarga yechim beradigan mutaxassis. Endi shuni hijjalab bering, bir-biridan mana seksualogik sana berdingiz-ku. Ular qanaqa muammolar? Bitta-bitta. Seksualik muammo, misol uchun jinsiy aloqada muammolar bo'lishi mumkin. Bu narsa ham tabiiyki farzandli bo'lishga ta'sir qiladi. Ikkinchisi psixologik. Hamma narsa soppa-sog' bo'ladi er-xotinda. Gormonlar joyida, hamma joyi yaxshi, lekin ularda doimiy stress hisobiga farzandli bo'lish kechikadi.
Bu ham ta'sir qiladi. Ha, bu narsa ham ta'sir qiladi. Bunda bemor bilan uje chuqurlashib ishlash kerak. Uni agar to'g'ri diagnostika qilsangiz, to'g'ri tekshirsangiz, unda shu hammasi yaxshi chiqsa, siz keyin unga ishonch berishingiz kerak. Misol uchun sizda hammasi yaxshi, hamma narsani yig'ishtirib qo'yinda, misol uchun 3 oy dam olishga keting. 3 oy hamma narsani unuting desiz, bu narsani o'zida mana shunday holatda bizda bo'lgan bemorlar keladi. EKG ko'rsatma bo'ladi. Mhm. 5 yil, 10 yillik farzandsizlik bilan keladi, hamma narsa yaxshi. Idiopatik besplodiya deyiladi. Idiopatik bepushtlik. Sabab noma'lum bepushtlik. Shuna holatda bo'ldi deymiz, sizga EKG ko'rsatma bor. Ya'ni 5 yildan oshgan sabab noma'lum bepushtlikda EKG ko'rsatma bo'ladi. 3 oydan keyin EKG qilamiz, ungacha sizga mashmash dorilar tayinlanib kelasiz deb beriladi. Mhm. Shu vaqt ichida ular uje esdan chiqaradi, bu yerda tabiiy harakat qilishi. Prosta yaxshi yashab yuradi. Uje biladi, EKG qildirish kerak. Shunaqa holatda ham EKGcha farzand bo'lib ketganlar bor. Shu narsa esdan chiqqan uchun. Ha, endi keyin uchinchisi. Endokrinologik muammolar, gormonlardagi o'zgarishlar. Asosan bu narsa ayollarga ta'sir qiladi. Ayollarda shu follikula yetilib yorilish uchun gormonlar vaqt-vaqtida ishlash kerak. Masalan, uyqu yaxshi bo'lsa, bosh miyada FSG, LG degan gormonlar bor, follikul stimulyatsiya gormon follikulani o'stiradi. LG gormonini yor beradi. Bu yerda keyin boshqa qalqonsimon bez gormonlari, prolaktin shunaqa gormonlarda o'zgarish bo'lib ketsa, bu narsalar ham follikulani yoriltirmaydi, bu yorilmagandan keyin tabiiy homila bo'lmaydi. Shu narsalar ham ta'sir qiladi. Bular bilan ham men ishlayman hammasi bilan. Keyingisi? Ha, keyingisi ginekologik muammolar. Ayol kishida bachadoni tug'ma nuqsonli bo'lishi mumkin. Masalan, bachadon ikkita shoxli bo'ladi yoki bitta turbasi yo'q bo'ladi yoki ikkala turba rivojlanmagan bo'ladi. Bachadonning o'zini kichkina bo'ladi razmeri. Bola ko'tara olmaydi, rivojlanmaydi. Yoki o'sha qin rivojlanmagan yoki ichkaridagi boshqa organlar rivojlanmagan holatlar bo'ladi. A, bu nima bilan bog'liq? Masalan, rivojlanmay qolish yoki bitta bo'lib qolish. Bu asosan tug'ruq paytidagi muammolar, ya'ni qanaqadir faktorlar, zaharli nurlanish olish, radiatsiya bu narsalar ta'sir qilishi mumkin yoki genetik faktorlar. Ota-onada chaqaloqligidan-da bu. Ha, nasliyatda bo'lsa, irsiyatda bo'lsa, shu narsa bolaga o'tadi, bola shunaqa nosog'lom bo'lib, har xil sindromlar bilan tug'ilishi mumkin. Buni tuzatish mumkinmi? Tuzatadigan holatlari bor, tuzat bo'lmaydigan holatlar ham bor. Ba'zilar agar umuman bachadon yo'q bo'lsa, unda bola bo'lmaydi. Shunaqa holatlar. Va, kammi yo ko'pmi buni? Kam uchraydi. Ha, 100 mingtadan bitta holatlarda uchraydi. Aha, yana qanaqa sabab sanadingiz bo'yi? Keyingisi andralay, erkaklardagi muammolar. Shu erkaklardagi urug'i sifati bilan bog'liq muammolar. Masalan, urug' sifati tushib ketishi, soni kamligi yoki azospermiya holatlari, urug' umuman tashqariga sperma chiqadi, lekin ichida spermatozoidlar bo'lmaydi. Bo'shda hujayralari, bo'mbo'sh bo'ladi. Lekin o'zi bilmaydi u narsani. Chunki urug' chiqaveradi, ichida sperma chiqaveradi, ichida urug' hujayralari bo'lmaydi. Har xil muammolar bor. Shu hammasi bilan ishlaydigan mutaxassis reproduktolog deyiladi. Farzandli bo'lish shunaqa qiyin jarayonmi? Tavba. Prosta hozirgi paytda murakkablashib ketdi, chunki muhit yaxshi emas, yeyotgan, ichayotgan narsalar yaxshi emas, stress ko'p bor odamlarda. Bu narsalar hammasi ta'sir qiladi. Endi bir chetdan. O'zbekistonda eng ko'p qaysi sabab bor befarzandlik? Odamlar eng ko'p nima sabab befarzand bizda? Birinchi sababi stress. Chunki stressga nima olib keladi? Stressga birinchi sabab birinchi navbatda diniy va dunyoviy ilm yetishmasligi. Chunki odamlar qadariga rozi bo'lmaydi. Ya'ni oilada ham ko'rsangiz, oila mojarolari ko'p. Shuning orqasidan ajrimlar ham ko'payib ketgan. Aynan farzand qaraydi, 2-3 oy farzand bo'lmayaptimi bu yerda? Qaynana, qaynata uni bosim qilishi boshlaydi. Bosim qilishi boshlaydi, ajratishga tushishadi, boshqasiga uylanasa, eplolmayaptimi, undan-undan ko'p shunaqa gap, muammolar ko'p bo'ladi. Birinchisi shu stresslar. Ikkinchisi yeyotgan, ichayotgan narsalar. Ya'ni oldingi 20 yil, 30 yil oldingi odamlar tabiiy narsalar yegan bo'lsa, hozirgi paytda fast food, Lay's, chips, har xil gazli ichimliklar tabiiy bo'lmagan mahsulotlar ko'payib ketdi. Bular ham jiddiy ta'sir qiladi. Bular ta'sir qiladi. Tez pishadigan taomlar. Erkakning urug'ini sifatiga, ayol kishida gormonal buzilishlarga olib keladi. Ayniqsa ayol kishilarda eng ko'p uchraydigan kasallik bor, bu tuxumdan polikistoz sindromi degan kasallik. Bu nima? Bu ayol kishida follikullarning soni ko'payib ketadi. Buni ko'payishiga sabab follikullar yetilmay yorilmaydi. Buni yetilib yorilmasligi sabab shu yeyotgan narsalar, glyukoza, har xil zaharli moddalar, rang beruvchi, hid beruvchi narsalarni ko'p iste'mol qilganda organizmda shu gormonlarni o'zgarishi bo'ladi. O'zi qancha bo'lishi kerak? Ko'payib ketadi deyapsiz-ku. Ha, normada 15 tagacha follikula bo'lishi kerak tuxumdan. A, bu kasallikda qancha bo'lib ketishi mumkin? Ularda shu 15 tadan oshib ketadi. 20 ta, 30 ta bitta ayol kishining o'zida
bitta tuxumdonning o'zida 50 ta 60 ta follikula ham bo'ladi. Shunaqa darajagacha boradi. Bularni ba'zi holatda tabiiy yetiltirib, yoriltirib bo'lmaydi. Tabiiy dorilar bilan lichayni qilganda foydasi bo'lmaydi. Shunda keyin stimulyatsiya qilinadi. Uni o'stirish uchun maxsus dorilar beriladi. Agar unda ham bo'lmasa, keyin ekoga ko'rsatma bo'ladi. Ekoda ham ularda qiyin bo'ladi bu jarayonda, chunki agar ekoda dorining dozasini oshirib yuborsangiz, unda giperstimulyatsiya, ko'p follikula yetilib ketib, ayol kishining mazasi qochib qolish, reanimatsiyaga tushib qolishi ham mumkin. Shuning uchun murakkab jarayon, lekin hozirgi paytda yechimi bor bu. Xo'p, stress, ovqat, noto'g'ri ovqatlanish, yana keyin muhit, atrof muhitdagi gazlar, ob-havomi? Ob-havo, radiatsiya, radiatsiya nurlari. Bo'lmay, hammamiz radiatsiyadan chidamiz-a hozir. Aha. Oddiy. Demak, Wi-Fi'ning ta'siri bor masalan. Telefonning ta'siri bor. Masalan, telefonni siz bo'ladi, mashinani o'tirgan mashiningiz, undan chiqadigan zaharli gazlar yoki atrofdan chiqadigan zavod, sexlardan chiqadigan gazlar, zaharli moddalar bunga ta'sir qiladi. Demak, masalan deylik, telefonni cho'ntagiga solib yurish erkak kishilarda ko'p kuzatiladi-ku, mamlaqa qilib, oldi cho'ntagiga solib yurish bu qanchalik ta'sir qiladi? Bu ilmiy tomondan isbotlab o'rganilgan. Zarar qiladimi? Unchalik zarar bo'lmaydi bu narsani. Lekin telefonni nima tarafi bor? U cho'mchaydi turgani emas katta zarari. Uni kechasi bilan titkilab chiqish zarar. Kechasi bilan uxlamay titkilab chiqadi, bu yoqda charchaydi odam. Birinchi shu kechasi bilan telefon titkilab chiqqandan keyin unda kech uxlaydi. Masalan, 2-3 ta uxlayotdi, gormonal sikl buziladi. Melatonin degan gormon bor. Aynan shu uxlayotgan paytingiz shu narsa sizni ishlab chiqarib, organizmni tozalaydigan gormon. O'sha zaharli chiqindilardan tozalaydi. Endi siz 2 ta uxlayapsiz yoki 3 ta uxlayapsiz, telefonni ko'plab boshqa qilib, ertasiga o'zi bu tizim buziladi. Surunkali bo'lgandan keyin, masalan, oylab shunaqa ketma-ket bo'lursa, o'zi organizmda shu keraksiz zaharli moddalar chiqib ketmaydi. Shunaqa har xil kasalliklarga olib keladi. Follikulitlashish. Masalan, bir xillani kuni bilan tuni almashgan bo'ladi-ku. Bunda qanaqa rol o'ynaydi? Masalan, bir xilla kunduz uxlab, kechasi ishlaydi. Melatonin faqat o'sha kechasi ishlab chiqariladimi? Kechasi ishlab chiqariladi. Kunduzgi uyquni hech qanaqasi yo'q. Nima deydi? Ishlab chiqaradigan xususiyati yo'q uni, to'g'rimi? Endi amallab kunduz kuni ham qorong'i xona qilib uxlasa bo'ladi. Qisman uni ham ishlab chiqaradi. Yorug'da uxlamaslik kerak-da bunga, to'g'rimi? Yorug' xonada uxlab bo'lmaydi. Endi bu narsa ko'pincha erkaklarga ta'sir qiladi. Kech uxlash yoki uyga keladi-da ular dejurda turadi. Dejurda kelib uy kelgandan keyin baribir 1-2 soat uxlab yana ishga ketaveradi. Yoki uyda ish chiqib qoladi, boshqa chiqib qoladi. Turib ketadi yana vaqtli. Ha, baribir shu uyqu-uyqudek bo'lmaydi. Xo'p, endi ikkita qo'shimcha savol tug'ildi. Noto'g'ri ovqatlanishga siz tavsiyalaringiz, u qanaqa bo'lishi kerak? Hammasi joyida bo'lishi uchun, ya'ni jinsiy munosabatlar, psixologik munosabatlar, ijtimoiy kommunikatsiyalar joyida bo'lishi uchun biz qanaqa ovqatlanishimiz kerak? Xo'p, birinchi navbatda shu tarkibiga qarash kerak hamma mahsulotni ovqatlanayotganda. Tarkibida rang beradigan, hid beradigan narsalar, odam qo'li bilan qayta ishlab chiqarilgan mahsulotlar, odam qo'li bilan tayyorlangan mahsulotlar bor-ku, tabiiy bo'lmagan. Masalan, kalbasa, go'sht mahsulotlari, sosiska masalan, yoki o'sha fast foodlar har xil, yoki oddiy kola, fan energetiklar, yoki shu narsalar. Hammasi bar odam qo'li bilan tayyorlangan narsalar. Tabiiy emas, tabiatdan shunda olim misol olmani daraxtdan uzib yemayapsiz deysiz. Nimanidir, nimagadir qo'shib qilyapti-da uni. Olmani ovatdi, uni maydalab shakar qo'shib, jem tayyorlayapti, jem surib siz yeyapsiz. Bu narsa uch zararli. Chunki tarkibida shakar bor, glyukozaning miqdori oshib ketgandan keyin ayol kishida, erkak kishida insulin rezistentligi olib keladi, insulin miqdori oshadi. Bu ko'pincha ayol kishida polikistoz sindromiga olib keladi, erkak kishida ham semizlik. O'zi odam yoki go'sht yeb semirmaydi. Nimadan semiradi? Semirish shunga aralashtirib, shakar, glyukoza, shunaqa narsalarni qo'shib yeyish. Masalan, go'sht yeysiz, masalan, ulfatlar bilan borib choyxonaga o'tirdingizda, oshiymiz, qozon qopiymiz masalan. Ketidan ko'l ichasiz. Shu narsa semirtiradi. Siz oshni o'zini yesangiz, u semirtirmaydi, chunki undan kelayotgan energiya u asosan mushaklarga tarqaladi, joyiga ketadi, chunki tabiiy narsalardan tayyorlanadi. Oshchi ham lekin mana ishlatayotgan yog'ingizga ham bog'liq. Masalan, pista yog'iga qilsa baribir uni ham zarari yo'q. Bor, zarari bor, chunki qanaqa yog'ga qilishimiz kerak? Zig'ir yog'ga. Zig'ir yog'ga. Yoki paxta yog'iga. Tabiiy yog'lardan ishlatish kerak. Yashab. Lekin mana to'g'ri, yashash qiyin bo'lib qoladi. Yashab turgan hayotimizni o'zgartirib yuborasiz-da, agar hozir siz aytayotgan narsalarni anaqa biz chiqib ketgan ekanmiz shu darajada. Shunaqa. Va keyin mana hozir oddiy yeydigan narsangiz, pomidor, kartoshka, hammasi ko'proq hosildor bo'lish uchun nima qilinadi? Genetik o'zgartiriladi.
yoki kimyoviy dori sepiladi. Ha, kimyoviy dori. Ko'proq o'sha genetikasi o'zgartirib yangi navlar olinadi. Pomidorni ham har xil navlari chiqyapti. Shu narsa uni geni o'zgargandan keyin siz uni yeyapsiz. Sizni ham geningizga ta'sir qiladi bu baribir. Lekin bu narsalar kichkin etmaydi. Masalan, biz original pomidorni qayerdan topamiz endi hozir? Hozir o'zgarmagani qolmagan-ku. Endi ularni mayli yeyish kerak, lekin bu yerda baribir maksimalni siz o'sha zararli moddalardan voz kechishingiz kerak. Xo'p, sog'lom turmush tarzida uyqu nechidan nechigacha bo'lish kerak va necha soat masalan? Eng zo'r vaqtda kechki 11 dan ertalabki 5 gacha. 6 soat uxlasa shuni o'zi yetadi. Bemalol organizm tozalash kerakli gormonlar ishlab chiqadi. Kammasa? Yo, 6 soat yetadi. Normal uyqu bo'lsa? Eng kami 6 soat. Ko'pi 8 soat. 8 soatdan ko'pi ham erkak kishiga testosteronni tushirishga ta'sir qiladi. Aha. Xo'p, eko. Eko nima? Birinchi kirib olamiz va ekoga O'zbekistonda talab qay darajada? Eko ekstrakorporal urug'lantirish, ya'ni o'zi urug'lanish normada ayolning tuxumining turbasida bo'lishi kerak, bachadon nayida. Endi agar shu bachadon nayiga urug' yetib bora olmasa, yoki bachadon naylari yopiq bo'lsa, yoki ayol kishida tuxumdonida follikula yorilib chiqa olmasa, yoki erkakning urug'ini soni kam bo'lsa, yoki o'sha boshqa matka rivojlanmagan holatlar bo'lsa, shuna holatda ayol kishidan tuxumdonidan follikula terib olinadi operativ yo'l bilan. Narkoz berib undan terib olinadi, olingan tuxum hujayra laboratoriyada urug'lantiriladi. Aloqa tashqarida urug'lantiriladi. Sun'iy. Ha, sun'iy urug'lantirib 5 kun o'stiriladi. O'zining muhiti bor, maxsus muhitlarida o'zining apparatlari bo'ladi. 5 kun o'stirilib, ichidan saralab olib, yaxshi embrion, ya'ni bola 5 kunlik bolani ayol bachadoniga qo'yib beriladi. Shu narsa eko. Bu rivojlanib ketadimi bu yog'iga? Keyin rivojlanib ketishi embrionni sog'lomligiga, ayol kishini bachadonini sog'lomligiga bog'liq. U narsani biz baholab bo'ladi yoki bo'lmaydi deb oldindan aytishimiz kerak bemalol. Masalan, qayta-qayta eko qilib ham farzandli bo'la olmaganlar bor bo'lsa kerak? Bor, unaqalari ham bor. Endi bu yerda bu nimadan bo'ladi? Birinchi navbatda Alloh berish kerak farzandni. Men ekoda ham agar Alloh bermasa, o'xshamaydi. Shunaqa holatlar bo'lgan, ayol kishida tuxumdonlar juda ko'p. 15 ta 20 talab olamiz. Erkakni ham urug'i yaxshi. Urug'lantiramiz, masalan 4 ta 5 ta embrion olamiz, bola olamiz, qo'yamiz, ushamaydi. Hamma narsa soppa-so. Genetik tekshiruvlar ham qilamiz, bolaning sog'lomligi, hamma narsa ko'riladi. Soppa-so bo'lib qo'ysa ham ushamaydi. Ba'zi holatlarda shu urug'lantirganda bitta ham embrion chiqmaydi, bola chiqmaydi. Lekin boshqa muammo yo'q ikkalasida ham. Endi buni ham hozir yechimlar chiqyapti, ya'ni genetik tekshiruvlar chiqyapti. Oldindan erkakning urug'ini ekoga yaraydimi, yaramaydimi degan metod bor. Bu 3 oy bo'ldi O'zbekiston kirib kelganiga. O'z umuman dunyoda ishlatilayotganiga 6 oycha bo'lgan. U yaqinda chiqqan ekan. Ha, yaqinda chiqdi. Moskvada shunaqa apparati bor, elektron mikroskop 100 ming martagacha kattalashtirib beradi. O'shanda erkakning urug'ini ichida xromosomalarda o'zgarishligicha ham ko'rsa bo'ladi. Shu mitoxondriyasi, sitoplazmatik tor, har xil o'zgarishlarni ko'rib beradi, yadrolargacha ko'rib beradi. Shunda urug'i tekshirib turib, mana mana shunaqa eko o'xshamay qoldi-yu. Shunaqa holat erkakning urug'ini olamiz deb tekshirtiramiz o'tdi. Nima sababdan o'xshamadi? Nega urug'lanmadi? O'shanda ulet beradi, buni ko'rib turib, bu urug' ekoga ham yaramas ekan deb aytgan holatlar bordi. Endi talab qay darajada? Talab o'zi farzandsizlik O'zbekistonda har 5 ta oiladan bittasiga to'g'ri kelyapti hozir. Ko'p-ku. Ha, 5 ta oiladan bittasida farzandsizlik 20%-da bu hozir. Ha, endi shularning ichidan ekoga muhtojlari farzandsizlarning o'zining ichidan 100 tadan 5 ta 6 tasida ekoga muhtojlik bor. Ha, qolganini shunda davolasa bo'ladi. Bo'ladi, lekin diagnostika yaxshi bo'lmagani uchun ular ham ancha cho'zilib ketyapti davolanish. Diagnostika yaxshi bo'lsa qancha vaqt oladi buni? Uzog'i o'zi standartlari bordi hamma narsada. Keladi, bemor kelganda ko'riladi, gormonlarda o'zgarish bormi? 3 oydan 6 oygacha lichenie qilinadi. 3 oydan 6 oygacha o'zi tabiiy bo'lmayapti, masalan uchun. Keyingi etapda masalan inseminatsiya qilsa bo'ladi. Erkakning urug'ini olib, ayolning bachadoniga quyib berish. Bu ikkinchi etap. Endi inseminatsiyada o'xshamadimi? 3-4 marta qilib ko'riladi inseminatsiya. Unda ham o'xshamasa, keyin ekoga ko'rsatma bo'ladi. Shunaqa etap-etap ishlash kerak-da bu jarayonda, lekin ko'p joyda O'zbekistonda bunaqa standart yo'q hali. Hamma bitta tizimda ishlamaydi. Masalan, viloyatlarda tekshiruvlar hali yaxshi emas. Hozir mana men aytayotgan tekshiruv hech qayerda qilinmaydi. Hozir faqat bizani klinika shu Moskva bilan hamkorlik qilib qilyapmiz. Boshqa joyda yo'q hali. O'zbekistonda hech qayerda qilmayapti bu narsani.
Quvatdi bizga hamkorlikda ishlaydigan boy aytgan o'qib kelgan joyim IRM klinikasi. Olmatadami? Olmatada. O'sha klinikada qilgan, ularda bizga ko'rib, biz o'zimizda boshladik. Endi bu baribir kengayish kerak, qolgan klinikalar ham baribir shu narsani qilish kerak. Chunki bemorga natija berish kerak. Endi men ko'p bo'lmadi. Jamiyatimizda masalan kelin-kuyovlar to'ydan oldin qanaqadir tibbiy ko'rikka borish odati shakllanganiga bir 20 yil bo'lmadi shekilli O'zbekistonda yo undan oldin bormadi. Men bilmayman masalan birorta odamni eshitmaganman. U bunga erga tegayotgan ekan degan tegib ketgan bo'ldi-da. Keyin sekin-sekin shakllanishi boshladi er-xotin bo'lishdan oldin. O'sha meditsinskiy deydi. O'sha tibbiy ko'rikka borish. A bugungi kunda juda ham dolzarb masalaga aylanib ketgan deyishadi. Bu qanchalik muhim o'zi? Va bu aldamchi narsa emasmi? Ketayotganingiz 20 yil oldin prosta bemor, masalan, erkak kishi urologga borib o'zini tekshirtirgan. O'zini tekshirtirib, masalan, moyaklarda boshqa muammolar yo'q. Shuni ko'zga ko'rinarli muammolar bo'lishi mumkin. Masalan, moyaklar rivojlanmay qolgan, tushmagan, yo'q, shuni holatli bo'lishi mumkin. Bu narsa o'sha paytda kerak bo'lgan 20 yil oldin. Hozir uzi mana yeyotgan, ichayotgan narsa, stress, boyitgan, sanab o'tganlarimiz hayotimiz o'zgarib ketgani. Urug'i sifatiga ta'sir qilyapti. Oldin unaqa bo'lmagandi. Oldin kam bo'lganda bu narsalar. Oldin bo'lsa ham shu faqat jiddiy muammolar bo'lsa o'shanda borilgan. Bo'lmagan. Farzandsizlik kam bo'lgan. Oldin misol uchun 20 ta 15 tadan bitta oilaga to'g'ri kelsa, hozir uje har 5 ta oiladan bittasiga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun abizatimni har doim aytaman, to'ydan oldin misol bolalar keladi, o'zimni tekshirtirib qo'yib deb, hozir ko'paydi shunaqa keladiganlar. Chunki o'rtog'idan eshitadi, borsa bu yoqda sen bittasiga borsa varikatsel topib beribdi, urug'i yaxshi chiqmagan ekan, lichini olibdi, keyin yaxshi bo'libdi yoki to'ydan keyin mana 1 yil o'tdi, hali ham bola bo'lmayapti, eshitadi bar o'rtoqlarda. Cho'chiydi. Cho'chiydi, shunga keladi. Kelyapti, tekshiryapmiz, bir xillar ko'pida yaxshi chiqyapti, lekin yomonlari ham bor ichida. Shu urug'ini harakati tushib ketgan, sifati past. Bir 3 oy lichayni olib turib, keyin uylansa, natija yaxshi bo'ladi. Masalan, qizlarni olib borishchi? Qizlarda ham muammo. Ko'pmi demoqchiman-da bugungi kunda. Shunaqa. Hozir aynan shu 18-25 orasidagi qizlarda shu boyitganlar fast food ko'p, gazli narsalar ichish ko'p, stress, oilada kelishmovchiliklar ko'p, chunki ijtimoiy tarmoq internetda o'tiradi, har xil har misol reels ko'ramiz, hamma listat qilib o'tiramiz, ko'radi bittasi bunaqa deyapti, bittasi odamlarni nima deydi, boyligiga, hoy-havasiga uchib shunaqa yashash holida ular ham va o'zini hayoti bilan solishtiradi, o'zidan norozi bo'ladi. Norozi bo'lgandan keyin ko'p shunaqa muammolar kelib chiqadi. Shuna har xil zararli narsalar yegandan keyin bunda muammo abizatini kelib chiqyapti. Keladi, hozir nima ko'p? Keladi, gormonal buzilish ko'p qizlarda. O'sha yosh qizlarda hayz vaqtida kelmaydi, hayzda og'riqlar kuchli bo'ladi. O'sha endometrioz degan kasallik ko'p, o'sha 21 asrni vabosi ginekologiyada o'sha endometrioz degan kasallik. Bunda o'sha ichkaridagi ayollar bolani o'rnashadigan qavati bor, o'sha qavati matkan tashqarisida o'sishni boshlaydi. Shu noto'g'ri ovqatlanish, turmush tarzi, genetik faktorlar hisobiga shunaqa bo'ladi. Bu narsa ko'payib ketyapti qizlar orasida. Aynan shu narsalar ham bolalik bo'lishga kechiktiradi. Keyin bundan tashqari bir xil qizlar bo'ladi, umuman hayz ko'rmaydigan qizlar bo'ladi. Meshingiz kelmaydigan qizlar bo'ladi. Umuman. Shunaqa narsalarni bekitib turib erga berib yuboradi. Bu xavflimi shunda? Ularda umuman bir xil matkasi ham rivojlanmagan bo'ladi, bachadon. O'z ona bo'la olmaydigan qizni tekshirtirmasdan turib kimdir endi aldab uzatishadi. Uzatib yuborishadi, anu bolani hayotini dabdala qilishadi. Yoki erkaklarda ham shunaqa holatlar bor. Masalan, to'ydan oldin umuman qo'pol qilib aytgan jinsiy holat turmasligini biladi, urug'i ham nolligini biladi. Shunaqa holat bor. Gipogonadrop, gipogonadizm degan kasallik bor. Bosh miyadan aynan shu jinsiy a'zolar rivojlanishiga javob beradigan gormonlar ishlab chiqarilmaydi. Juda kam ishlab chiqariladi. Unda shu jinsi yana hali ham rivojlanmagan bo'ladi xususiyatlar. Ichkarida urug'i ham umuman rivojlanmagan bo'ladi. Hech narsa bo'lmaydi. Shu bola to'ydan oldin biladi. Bilib turib ham bitta qizga uylanayotganlar bor. Uylangandan keyin 1 yildan keyin kelganlar, men oldim keladi, 1 yildan keyin kelyapti. Bu yerda na jinsi yaqinlik bo'ladi, na urug'i chiqmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Buni davolasa bo'ladimi o'zi? Buni holat davolab bo'lmaydi. Umuman. Endi agar tug'ma bo'ladimi?
tug'ma bo'ladi. Bu narsa ko'pincha genetik muammo bo'ladi. Irsiy nuqson bilan tug'iladi. Ha, tushunarli. Befarzandlikka ko'proq foizlarda qaysi jins vakillari nosog'lomroq bizda? 50-50. Tengmi? Ha. Misol uchun 40% erkakda muammo bo'lsa, 40% ayolda. 20% ikkalasida bo'ladi. Qabulga keladigan bemorlar, misol 100 ta bemor bo'lsa, 100 tadan misol 40 tasida ko'pincha erkaklar o'zida muammo chiqadi, qolganda ayollarda 20% holatda ikkalasida ham muammo bo'ladi. Ayollar bepushtligining eng asosiy sabablarini bir sanab bersangiz. Birinchisi, boy aytganim, tuxumdan polikistoz sindromi. Folikula yetilib yorilmaydi. Bu narsa folikula yorilmaydi. Bu nimadan kelib chiqadi? Birinchi izohlab ham berib ketaylikda. Buni sababi bu o'zingiz tug'ilmaydi-ku. Noto'g'ri ovqatlanish, genetik moyillik, ya'ni ota-onada shunaqa moyillik bo'lgan, lekin onasi sog'lom muhitda yashagani uchun, stresslarsiz, tabiiy narsalar yegani uchun unda bu narsa kuzatilmagan onasida. Lekin bu hozir muhitida yeyotgan narsasi yaxshi emas, shu boyatgan ximikat narsalarni ko'p yegani hisobiga bunda rivojlanish ehtimoli yuqori bo'ladi. Tez semirib ketadi qizlar. Semirgandan keyin hozir ko'pchilik yopiq muhitda ishlaydi, masalan, qizlar ham ishlaydigan qizlar. Ko'chada yer chopmaydi, boshqa qilmaydi, sigir. Ma'lum bir xonada o'tirib. Bitta xonada o'tiradi, vitaminlar yetishmasligi bo'ladi. Buni hisobi ham shu polikistoz sindromi rivojlanish xavfi oshib ketadi. Ikkinchi kasallik bor, endometrioz kasalligi. Shu boy aytganim. Bunda o'sha endometriyaga xos to'qima matkani atrofida o'sadi. Buni ham asosiy kelib chiqishi birinchi navbatda genetikaga bog'liq, ikkinchisi yeb ichishiga bog'liq, o'sha stressli doimiy asabiylik, jismoniy mashg'ulotlarni kamligi, jismoniy chiniqish, harakat yo'qligida, harakat kamligi bu narsalar sabab bo'ladi. Keyingi faktor turbadagi muammolar, bachadonnaylarda. Bachadonnaylar yopilib qolgan, har xil shamollashlar, infeksiya, aynan endometrioz hisobiga yopilib qolishi mumkin. Yoki mana hozir jinsiy aloqa orqali yuqadigan infeksiyalar bor. Nalyo napravo virus. Har xil yuradigan qizlar ko'payib ketgan. Shularni ko'pida uchraydi, xlamidioz, boshqa kasalliklar bor. Bachadonnaylarni yopib tashlaydi, bekitib tashlaydi. Bu narsalar ham sabab bo'ladi farzandli bo'lishiga. Keyingisi bachadonni o'zini anomaliyalar. Shu boy aytganim, bachadonni kichkinaligi yoki turbalarni tug'ma rivojlanmaganligi, bachadonni yo'qligi, tuxumdonlar rivojlanmaganligi bu keyingi faktor. Asosan shu to'rtta narsa ta'sir qiladi ayollarga. Ayollarga. Erkaklardachi? Erkaklarda birinchi navbatda urug'ini soni. Urug'i o'zida to'rtta ko'rsatkich bor. Ushalar hammasini sanab o'taman. Urug'i soni kamligi. Soni kam bo'lsa, ichkariga yetib bora olmaydi, urug'lantira olmaydi. Ikkinchisi harakatini kamligi urug'i. Harakat kam bo'lsa ham sus bo'lib ichkariga yetib bora olmaydi. Bu astenoza spermiya deyiladi. Bu oligoza spermiya, astenoza spermiya urug'i sifatini pastligi. Bir xilla keladi, urug'im 70% ekan, 80% ekan yoki 60% ekan. Uni sifati qanaqa, shuni ko'rmaydi ko'p joyda. O'zi foizi necha bo'lish kerak normalda? Buni foizlari ko'pda, hozirgi hamma foizni aytib chiqaman. Mam aktivligi 32 dan baland bo'lishi kerak, trigger 58% dan baland bo'lishi kerak. Endi bu 32 dan baland, 70% bo'lgani bilan, mam sifati 1% yoki sifatsiz, sifatlisi bo'lmasa-chi, 0 bo'lsa, u foydasi yo'q-da. Boradi, urug' boradi, misol uchun 100 million ta urug' bordi, ichidan 60% aktivlik yetib bordi, lekin hammasi sifatsiz, urug'lantirishga yaroqsiz. Shu narsani ko'p joy tekshirishmaydi. Viloyatlarda ayniqsa bu tekshiruv yo'q. Chunki uni har bitta bemor topshirganini bo'yaladi, bo'yab turib, boshi, bo'yni, dumi hammasini bo'yab turib ko'riladi. Boshining o'zida nisbatlari bo'ladi. Azgina o'zgarishi o'zi ham, misol uchun, akrosoma, nukleosoma degan ikkita qismi bor. Akrosomasi ayol tuxum hujayrasini teshib kirsa, nukleosomada irsiy ma'lumotlar saqlanadi. Shuni normada 50-50 bo'lsa, bir xillarda sal buzilgan, 55-ga 45 bo'lib qolgan. Shu oddiy kichkina o'zgarishni ham biz tekshiramiz. Bo'yab turib tekshiriladi, o'shanda aniq bo'ladi. Shu kichkina tekshiruvni ham o'tkazib yuborsa, patologiyani o'tkazib yuborsa, bu yerda aniq bo'lmaydi urug'i sifat. Ko'pchilik topshirib keladi, urug'i sifati mana 100 tadan 4 tadan ko'p sog'lom bo'lishi kerak. So 60% aktivni bo'lsa, shundan 4% hech bo'lmasa sog'lom bo'lishi kerak. Kamida. Kamida. Bir xil joylarga borishadi, 5%, 6% berishadi, yoz berishadi. Tekshirsak 1%, 2% chiqadi. Ko'p joyda ko'tarsa bo'ladimi? Ko'tarsa bo'ladigan holat bor, bo'lmaydigan holat bor. Bo'lmaydigan holati qanaqa? Shu aynan bo'lmaydigan holat tekshirish uchun biz
birinchi lisenziya qilinadi ko'tarishga 3 oylik lisenziyadan keyin ko'riladi. Bir xillat 1% 3 oydan keyin ham yana 1% chiqadi. Ya'ni shunda voyaga yetgan EMIS degan tekshiruv Moskvada qilinadigan. O'tga urug'i jo'natsa, ular uni yadrosi, nukleosomasi, akrosomasi hammasi o'zgarishlarni ko'rib berib, mitoxondriyalarda o'zgarishlar bor yo'ligini, ichkarida viruslar yo'qmi? Virus chunki oddiy mikroskopda ko'rib bo'lmaydi. Shularni ko'rib berib bizga xulosasini aytadi. Mana mana shu narsani hisobiga ko'tarilmayapti. Shunga lichena qilishing kerak deb aytadi. Keyin shunga qarab lichena qilinsa, keyin ko'tariladi. Hozir bittasini sanadingiz. Ha, bu hozir ikkitasini aytdim. O'sha soni, harakati, morfologiya sifatini. Bittani ichidagini bo'lyapmiz-da, hozir to'g'rimi? Biz hozir faqat urug' haqida gaplashamiz. Ha, hozir ikkita narsani aytdim. Bu morfologiya alohida narsa, boy aytganim, ikkinchisi. Endi uchinchisi bor, retseptorlari bo'ladi. Urug' ayol tuxum hujayrasini tanib oladigan retseptorlar. Shu narsalar o'sha bir xillada martes degan analiz shu ko'tarilib ketadi. Masalan 70% 80% urug'i ayol tuxum hujayrasini tanimaydi. Bu narsa o'z naborot bo'lishi kerak. 50%dan ko'p urug' tanish kerak ayol tuxum hujayrasini. Shunda bola bo'lish kechikmaydi. Bu ko'tarilib kelishi immunologik bepushtlikka olib keladi. Bu ko'pincha anu zaharli moddalar bilan ishlaydigan erkaklarda. Benzin kalonkada benzin quyadi. Zapravkada yoki kimyoviy kimyoviy narsalar bilan ishlaydigan erkaklarda ko'p uchraydi. Plastinka chiqaradigan joylarda, plastmassalar chiqadigan joylarda radiatsiya bilan sochi rengenda ishlaydigan erkaklar bo'ladi. Men o'zimga bittasi kelgan urolog bola. O'shani tekshirganimizda 70% o'zi urolog. O'zi urolog kelgan, ko'rsak morfologiyasi 70% chiqqan. Balan. U nima qiladi? O'sha urologiyaga kirgandan keyin, mana 3 yil oldim uylangan, 3 yildan beri har kuni rengenda ishlaydi. Patient top kiradi. Ordinator bo'lib o'qiydi endi, o'qiyotgan bola. Patient top kiradi, yonida o'zi ham turadi. U har safar olib kirganda o'zi ham nur oladi-yu, shu narsa urug'i martestiga ta'sir qilgan. Aytdim, shu narsani to'xtatasizdim, rengenni dori yozib berdim. 3 yillik farzandsizlikda, 2 oydan keyin homilador bo'ldi ayol. Yaxshi, xo'p, urug'dan tashqari endi erkaklarda. Ha, hozir 3-sini aytdim. Endi 4-tinchisi bor, DNK fragmentatsiya degan narsa bor. Endi boya nukleosoma dedimi, irsiy ma'lumot saqlaydigan. Shuni o'zida DNK zanjiri bo'ladi, qo'sh zanjirli zanjir. Shunda bitta zanjiri yoki ikkita zanjirini uzilish ko'rsatkichlari bor. Shu narsa agar erkak kishida 15%dan oshib ketsa, uzilish zanjiri. Bola bo'ladi, ko'pincha tushib qoladi. Hayz bilan birga tushib ketaveradi. Ayol kishi homiladorligini ham bilmaydi. Kelishadi. Sezilmaydi ham. Sezilmaydi. 10 yillik, 15 yillik farzandsizlik bilan kelishadi, hamma narsa zo'r chiqadi. Ayol kishida hayz vaqtida kelyapti, turbalar ochu, folikula yorilyapti, matkalanish idealni gistroskopiyalik ko'rganimizda, erkak kishini ham aytgan urug'i soni, harakati, morfologiyasi martest hammasi zo'r, lekin DNK fragmentatsiyasi 45, 50 chiqadigan holatlar bor. U boradi, urug' borgani bilan sifatsiz urug', o'shani DNKlar uzilyotibdi, u bilan urug'langan bola baribir nogiron bo'ladi, o'rnashmaydi, organizm o'zi chiqarib tashlaydi. Oddiy tomog'ingizga qil nimadir kirib qolsa, yo'talib chiqarib tashlaysiz, u ham shunaqa organizm o'zi olib qola olmaydi. Qabul qilmaydi. Bu urug'dagi muammolar. Ha, hali biz erkaklarning muammolarini sanashda davom etamiz. Endi keyingi muammo bu jinsiy muammolar. O'sha aytganim, ayol bilan qo'shila olmaslik, umuman jinsiy anaqa holatda turmasligi bu holatlar ham uchrab turadi. Bu kam uchraydi-yu, bo'ladi. Bu narsa ham bolalik bo'lishiga ta'sir qiladi. Bundan tashqari azospermiya degan kasallik bor, erkakni boy aytganim. Sperma chiqyapti, ichida hujayra yo'q. Buni ham o'zini ikki xil turi bor. Ekskretor va urug' yo'llari yopilib qolgan obstruktiv turlari bo'ladi. Obstruktiv urug' yo'li yoki qanaqadir shu nalema napra yurganda infeksiya yuqtirib urug' yo'li yopilib qolgan bo'lishi mumkin. Yoki ikkinchi sababi operatsiyalar bo'lganda unda ham yopilib qolishi mumkin. Yoshligida qanaqadir moyaklar tepada qolib ketib, kriptarxizm degan kasallik bor. O'sha tushirilayotgan payt urug' yo'lini yopib qo'yishi mumkin. Noto'g'ri operatsiya qilingan bo'lsa, bu narsa ta'sir qilishi mumkin. Yoki urug' yo'li umuman genetik rivojlanmagan bo'lishi mumkin. Shunaqa bemor bo'lgan, yaqinda 10 yillik farzandsizlik bilan keldilar. Urug' nol chiqyapti, lekin tekshirsa ichkaridagi hujayralar hammasi yaxshi ishlayapti. Gormondan bilib olsak bo'ladi bu narsani. Ichkarida ishlayaptimi, o'z urug' ishlab chiqarilyaptimi? Bor ekan, eko qildik, o'sha Olmaotada qilamiz biz ekoni. Bu yerda tayinlayman, o'tga boriladi. U yerda operatsiya qilib urug' olishdi, ichkarida urug' ko'p. Shunda biopsiya qilganda urug' yo'lini ol o'zidan 100 mingtalab urug' chiqdi. Shu urug' olindi, bu yerda urug'lantirildi. Keyin shu tekshirayotganda, urug' olayotganda qarasa urug' yo'li umuman rivojlanmagan ekan erkakda. Endi u nima deb o'ylagan? Endi yoshligida
yurgan. O'shanda infeksiya yuqtirgan. Shundan bo'lsa kerak deb o'ylagan. Endi biz ham uni operatsiya qilib ko'rmaguncha bilmaymiz. Ko'rganda unda umuman urg'u yo'li rivojlanmagan ekan. U narsa sabab bo'lmagan ekan. Xo'p, yana endi asosiy muammolar shular. Aha. Xo'p. Endi sekin-sekin kiramiz-da. Masalan, bugun globalizatsiya informatsiyalarni ham o'zgartirib tashladi va ko'radigan kinolarimiz ham o'zgarib ketdi, ko'radigan videolarimiz ham o'zgarib ketdi va bugun pornografik videolarni topish qiyin emas. Bundan bir 15 yil oldin DVD'da odamlar uyiga olib kelib bekitib ko'rgan bo'lsa, hozirgi kunda pastli hammani qo'lida bor. Hammani qo'lida bor. Qidirsa bo'ldi, yozsa bo'ldi. Pornografiya ko'rish bu qanchalik zarar? Bu birinchi psixologik ta'sir qiladi, chunki pornografiya ko'rayotganda bu real hayotdan uziladi. Chunki real hayotda jinsiy aloqa boshqacha. Bu video ko'rib o'zini bo'shashtirib o'tirish, qondirib o'tirish u boshqa narsa. Bu yerda nimani ko'rayapti? Ko'rayapti o'zini, misol uchun, qo'pol qilib aytganda, yaxshi ko'rgan ayolini boshqa odam quvotganini ko'rayapti. Farazan. Farazan shuni ko'rayapti-da, u hammas aktyor ular. Tayinlangan shu narsaga qanaqadir pozalar, boshqa narsalar qilib, postanovka qilingan, ssenariy qilingan. Zo'r bo'yapti-da u yoqda. Men uylangandan keyin qarasa, ayoli unaqa narsalar qilib bera olmayapti. U ayolga kim erkakni o'zi o'rgatish kerak-da aslida u narsalarni. O'zi sekin-sekin o'rgatdi, mana bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, o'rgatish kerak. U kelyapti, reski o'sha narsani ayoldan talab qilyapti. U narsa qila olmayaptimi? Birinchi navbatda o'sha tez bo'shanish degan narsaga olib keladi. Boradi chunki ko'rmasdan o'zi ayoli bilan ko'radi, qarasi boshqa narsa. U faqat o'zini qondirish o'ylagan, shu paytgacha ayol kishini qondirish o'ylamagan u. Shunaqa yashagan deylik. Ha, shunaqa yashagan. Boradi, shunda tiqaman deganda tashab qo'yadi. Qo'pol qilib aytganda, tez tugatib qo'yadi. Tez tugatib qo'yadi. Shunaqa holatlar bo'ladi. Yoki umuman aloqa vaqti cho'zilib ketadi, bo'shana olmay qoladigan erkaklar bor. Shuni oqibatda. Buni bu ham shundanmi? Bu ham psixologik. Aloqa davom etaveradi, 1 soat, 2 soat. Bu ko'pincha ayolini anaqasidan, figurasi, tashqi ko'rinishidan qoniqmagan erkaklarda bo'ladi bu narsa. Men shunaqa bitta patsient kelgan, er-xotin. Ayoli kechqurun chiroqni o'chirib, teskari qarab olib yotar ekan o'sha jinsiy aloqa bo'ladigan paytda. Chunki yozgina vesi bor, o'zidan anaqasi bor, o'zidan qoniqmaydi. Past baho beradi o'zidan, o'ziga past baho beradi. Shuni hisobiga erkak kishi 1 soat yotsa ham bo'shana olmaydi. Oxir qo'li bilan qilib bo'shanib, yana qiladi. Mana shunaqa psixologik buzilishlarga olib keladi pornografik videolar ko'rish. Dahshat. Xo'p, keyingisi bu ayollarga ham zararmi? Masalan, bugungi kunda sirmas endi ko'radigan qizlar haqida eshitamiz. Doimiy ko'radigan qizlar haqida eshitib qolamiz. Bularga ham xuddi shu psixologik ta'sir qiladi, chunki bu eng birinchi psixologik ta'sir qiladi. Mana uni ko'ryapti, o'zi pornografiya ko'ryapti, o'tdi o'zi boshqa narsa. Boshqa narsani ko'ryapti. Birinchi navbatda buni ko'rgandan keyin erga tegandan keyin erida qo'llab ko'rgisi keladi u narsani. Oldindan biladi u qanaqa qilishi, boshqa qilishi. Tasavvur bor. Ha, erida shubha tushadi birinchi navbatda. Sen qayerdan bilasan bu narsani? Shunaqa holatlar bo'lganda. Ha. Misol uchun siz ko'p ko'rganmisan tipa. Uylandingizda misol uchun xotiningiz sizga oldindan taklif qildi. Mana bunaqa yotinglar, mana bunaqa pozada qilinglar deb aytadi. Sen qayerdan bilasan bu narsani deysizmi? O'rangan qiz. Endi qo'pol. Masalan. Endi yo'q emas-da shunaqa ichida. Endi o'rangan deganda nima? Prosta yaxshi qiz. Siz meni yaxshi deb o'ylagan, har tomondan shu uyida yaxshi tarbiya berilgan qiz, bu yo to'shaga kelganda shunaqa narsa sizdan oldin taklif qildi. Mana bunaqa pozada, bunaqa pozada yotish. U sizda shubha tug'diradi, baribir shubhalanib qolasiz, qayerdan bilasiz? Qanishni. Xo'p, shunga olib keladi. Endi ikkinchi sabab, endi hammani ham organizm bir xil emas. Hamma ham misol uchun 15 minut, yarim soat jinsiy yaqinlik qila olmaydi. O'zi normal qancha bo'lish kerak? 3 minutdan ko'p bo'lish kerak, ikkita taraf qoniqish kerak. Erkak ham, ayol ham qoniqsa shu jinsiy aloqada, shuni o'zi yetadi. Muammo bo'lmaydi. Oldingilarda ne muammo bo'lmagan, chunki ular qancha bo'lishini ham sal norma degan narsani bilishmagan-da. Qancha bo'lsa o'lchovlar ham bo'lmagan-da. Qancha bo'lsa bo'ldi, qancha yotsa o'zi shunaqa bo'lish kerak ekan degan narsa bo'lgan. Buni tashqariga ham olib chiqishmagan, misol uchun borib kenaysa yoki kimlandir gaplashmagan-da, anu kelin
Hani yengesi yok ki başka olsun bilen gaplaşmaya. Az şuna kadar sene var. Hani kelinde mama olsa bar olsun'a getirdim. Ben bize de hamle hava attı. Sıla da kanak edip. Şuna her sene ucu taşkarı kapı çıktı mı? Ucu mama olu şundan kim kopayıp getirdim. Ho, boyda olu uzun uzun kandırışı bu kançalik normal halet? Yani porno bilen, pornosuz umumen. Şimdi hazır taşkarıda kopku, informatisi, şey, yarım yalağa çürgerle başka berber hırs uyğanadı. Çakvat uyğanadı. Testosteronu belen erkeği berber nümak durumuna kutuluş haliydi. Şuna hal etti, şimdi pornografiye korup kılış not oru. Şimdi ara ara da misal çoğun özünü kandırıp duradığın erkeğiyle var. Bu narsa berber bir an tasar kıladı. Çünkü psikolojik tasar kıladı bizden günahkarlığı hissi var diye var. Şuna sen korkuyordun. Bir korkup koydum. Ben günah çıkıyorum ben. Yok ki internette koyduğum deyip tas yapıp çıkıyordum. Şu neresi anıksın, tez boşanıp koyuyorsan. Yok ki geleceğe de memnunca mamalı buladı. Bu işi buldu. Şu neresi anıksın ki, ben geleceğe tez boşanıp koyarken ben de programı yazıladı. Şu toy kuna vize ettiğini şu neresi buladı. Bu bar neresi mi rastla? Mesela, ben şuna kıpıp koladı deyip, haf sırıp ki rastla şuna kıpıp kalışı. Psikolojisi ki neresi de. Bu işi çünkü miyasını tayinlegen bu, programlaştırgen. Şu payette ki o miye şey şıkladı. Yani şey signal verdi, tez boşanıp koyadı. Tez boşanıştı Osku. Normal boşanış kaçı? Normal 3 minuttan. 3 minut. Kamida 3 minuttu, doğru mu? 3 minuttan aşkı. Uzağıçı mesela, kaçı geçe borsa normal. Ki kattandır ötüp geçe boyayı Osku, 1 saat 2 saat ötüp geçedi, bu boşan mıydı? Bu normal mı? Yarım saat geçe yaxşı. Yarım saat geçe yaxşı. Yarım saat deyem. Kim yaptı mı, çözülüp getirdi attı mı, onda ucu başka bir psikolojik mi olmalı. Problemi var kanı kadar. Stimuli yakışı kim yaptı mı, iyiye ge. Onu doğalış, ben tez boşanışı doğalıştan kıyırdı. Ha, yok ya. Sağlam ailede, cinsi alakada, her neçe gün tekrarlanış gerek? Mesela neçedir günde bitti, yok ki bilmiyorum, neçedir günde neçtedir. Kanaka buluş gerek o zaman. Erkek hem ayolam yakışı. Hemen özünü haletten, cismani haletten kep çıkardı. Misal uchun kimdir har kuni bo'lish xolaydi. Bu narsaga cheklov qo'yib qo'yish kerak emas. Har kuni xolasa har kuni bo'lish kerak. Qattandir internetdan ko'rib olib, misol 2 kunda bir bo'lish kerak ekan yoki ani bolaga bitta bo'lish kerak ekan masalan. Bolaga harakat qilayotgan bo'lsang, faqat ovulyatsiya follikuli yorilgan kuni qo'shilishing kerak ekan, boshqa kun qo'shilish kerak emas ekan degan narsalar bor. Organizm qanchaga kuch yetsa, shuncha bo'lish kerak, lekin regulyar bo'lish kerak. Her doim bo'lib turish kerak. To'xtab qolish. Endi o'zi to'xtab qoladigan kunlari bor, majburiy to'xtaladigan kunlar. Uni endi hisobga oladi. Boshqa kunlar endi regularni bo'lib turish kerak. Masalan, 2 kunda bir bo'ldimi, pastayanni shu narsa rejim qo'yib olish kerak o'ziga. Demak, hozir bizani uylanmagan bo'ydoqlar ko'rayotgan bo'lsa, har kuni bo'lib qolsa va qachondir deylik pauza bo'lib qolsa, bu qanaqadir problema keltirib chiqarmaydimi? Va bu bir, ikkinchisi, keyin deylik nechidir yoshga borganda charchab qolmaydimi? Charchab qolish degan narsa yo'q. Uzun üstü işler. Yaş auditoriyo için de bu informasyon. Cismani faal bose, cismani meşk ise, toru avukatlanıp, uykusu doğru bose, hamesi testosteronunu belen uşap dursa, bu farkı yok. Şu 40'a çıkan neyem kereyi bose, her günü beymel alkılı alıydı. Şu neresi, özü de küçük saklap kalı alıydı. Özü bize de vahli, cinsi cihattan vahli karıp kovatken erkeğiyle var mı? Kopuna kalı. 25, 20 yaştayım daha şuna kalı etki ot. Hal uylamazdan durup karıp kovatken. Rastan. Endi bu şey, nalev napirav yurish shuni oqibat. Lekin buni to'g'risi bo'ladi. Aha. Faqat o'zidan ham mehnat talab qilinadi. Ha, chidash kerak-da. Ha, misol uchun qorin qo'yib yuboradi, 20 kirmasdan. Qorin bilan testosteroni past. Uje shey. Qorin nima qilib beradi? Nimani minus qiladi o'tdan? Qorin qo'ygandan keyin ichki a'zolar yo bosishi boshlaydimi? Ichki a'zolar, misol jigar o'zdi yo bizada shu aromataza degan fermentini oshirib yuboradi. Aromataza oshsa testosteronni anaqaga aylantiraveradi. Estradiol, jenski garmonga aylantirib tashlaydi. Uje ayollik garmoni ko'paygandan keyin shunaqa muammolar ko'payadi. Testosteron pasayadi. Shunaqa tez bo'shanib qo'yish, tez tugatish, shu narsalarga ham ta'sir bo'ladi. E uje kuchi yetmay qoladi. U xuddi marafonga o'xshaydi. Jinsiy aqlli ham. Misol uchun siz bemalol 10 km yugura olsangiz, bemalol bu yerda 10-15 minutga chida bera olasiz. Yoki 3 km bitta aloqa, misol yarim soatlik aloqa 3 kilometrga yugurganingizni kuchini oladi. Shuncha energiya sarflanadi. Shuning uchun agar siz 3 kilometrga to'xtamay bemalol yugura olsangiz, bu yerda ham bemalol yarim soat turib bera olasiz. Xo'p, yurishni foydasi qanaqa bo'ldi? Masalan, ko'p
shifokorlar aytadiki yurish foydasi yaxshi. Ayniqsa ovqatlangandan keyin bir xil aytadi yarim soat yurib kelish kerak erkak kishi. Ham hazm bo'lishi uchun ham jinsiy faoliyat sog'lom bo'lishi uchun deydi. Yurish anaqasi qanaqa yurishmi yugurishmi bilmayman. Yugurishdan ham ko'ra yurish yaxshi. Chunki odam yugurganda ko'proq uni mushaklardan energiya ketishi boshlaydi. Yurganda yog'li erishi boshlaydi organizmda. Ortiqcha zararli yog'li eriydi. Bu narsa birinchidan testosteronni oshirib beradi erkak kishida. Ikkinchidan shu ortiqcha yog'lidan qutilgandan keyin o'sha ayollik gormoni, jinsiy gormoni normada turadi. Va prostatada qon aylanishi yaxshilanadi. Harakat bo'lgani uchun. Prostata bezi yaxshi ishlab tursa, yaxshi massaj olib tursa, regularni jinsiy aloqa bo'lsa, doimiy yursa, harakat yaxshi bo'lsa, u zo'r ishlaydi. Va aloqada ham bemalol xohlagancha vaqtini ham cho'zib, stresslarni ham kamaytirishga yordam beradi bu narsa. Demak, yurish muhim. Yurish kerak. Ayniqsa shu mana farzandsizlik bilan qiynalayotgan oilalarda har doim aytaman, chiqib er-xotin birga yuringlar deyman. Xotinni ham yurishi muhim. Xotinni ham yurishga, chunki bu yerda aytaman, psixologik faktor. Yarim soat yurganda er xotin birga ani ichida ayol kishi hamma narsasini aytib oladi, dardini aytib. Bo'shanadi. Miya bo'mbosh bo'lib qoladi yarim soatdan keyin. Keyin kelib bitta yaqinlik bo'lsa, jinsiy aloqa bo'lsa, zo'r bo'ladi. Eshitdinglarmi deydi-yu. Xo'p, endi ko'p erkaklarni qiziqtiradigan savol. Bu savolga ko'p javob berilgan. Siz qanaqa javob berasiz? Jinsiy aloqada erkak jinsiy organning uzunligi qanchalik muhim? Ya'ni kalta deb o'ylaydi, ko'p porno ko'radiganlar aktyor bilan solishtiradi-ku o'zini. Shu solishtirgani uchun 80% erkaklar kalta deb biladi o'zinikini. Aslida bo'lsa 1% yoki 2% shunaqa muammo bo'ladi. O'zi normasi turgan paytda 8 cm'dan katta bo'lsa norma. Turganda 8dan katta bo'lsa bu. 8 o'zichi? 8 o'zi ham norma. 8-8dan katta bo'lishi kerak. Buni to'g'ri texnikasini bilsa, to'g'ri qo'llansa, to'g'ri ishlata olsa, muammo bo'lmaydi. Bemalol ayol kishini orgazmga chop kela oladi. Qondira oladi. Qondira oladi. Muhimmi o'zi uzunligi masalan? Uzunligi shu yerdan 8dan baland. U yog'i bo'lsa bo'ldi, normal. 8dan baland bo'lsa. Xo'p, keyin biz so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz, ba'zi bir ayol seksopatologlarda ko'proq ko'zim tushyapti. Afsuski, masalan, og'izga jinsiy aloqa qilishi normal deb e'lon qilayotganlar bor. Agar er-xotin o'zaro kelishib qo'yotgan bo'lsa, bu ishonchni paydo qiladi degan reelsiz kelishingizdan sal oldin lentamdan chiqib qoldi, tovba. Va tibbiyot bunga nima deydi aslida? Masalan, yana bitta seksopatolog bir videosi rekka chiqqan edi. Uzru, masalan 69 pozani baxt gormoni ishlab chiqaradi deb bahola bergandida odamlarga. Bu qancha repost, qancha komment bo'lgan. Bu degani juda ham ko'plab odamlar ko'rgan bu videoni va unga ishongan bo'lsa. Ishonadiganlar ham bor, yo'q emas. Bu birinchi navbatda shu boyitganimiz ilmsizlikdan kelib chiqadigan narsa. Ya'ni bu har tomonlama qoralangan, diniy tomonda ham, Qur'onda ham bu narsa qoralangan. Faqat jinsiy yaqinlik qilish uchun bitta joy bordi. Bitta a'zo. Ayol kishida. Bitta shu erkakning a'zosi, ayolning bitta a'zosi bilan jinsiy yaqinlik qilish kerak. Qolgan joylar mumkin emas. Masalan, shu orqasiga yoki og'ziga do'stsiz. Bu narsani Yevropadan, boshqa madaniyatdan to'g'ridan-to'g'ri olib kelib bizga singdirishga harakat qilyapti ular. Shu orqali ular ko'proq promotor yig'ishga, ko'proq obunachi yig'ishga na qilib, bu ularga qanaqadir ijobiy narsa olib kelmaydi, faqat minusiga ishlaydi ular. U shu psixologlar, seksopatologlar. Ularga yangi klient olib kelmaydimi? Ertaga shu orqasidan uyda problema bo'lsa, problema bor ekan, hal qilamiz deb shu odam o'zi keladimi? Endi shu ilmsiz odamlar boradi o'shanga ham. Shu narsaga ishonadigan, aytayotganingizdek, shubhasi bor odam. Agar 100% buni shu gunohligini, noto'g'riligini bilgan odam bu narsani o'zi qilmaydi. O'z faoliyatingiz davomida uchrab turadimi? Masalan, ayolidan, porno aktrisadan so'raydigan narsalarni so'raydigan erkaklar. Bor, unaqalar ham. Keladi. Ba'zi ayollarning o'zi, masalan, men erkak ayol bilan alohida ishlaydigan holatlarim ham bo'ladi. Shuning holatda ayolni o'zi erim menga shunaqa narsani aytayotdi, erimga tushuntirib qo'ying, shu narsani so'ramasin deydiganlar ham bor. O'sha boy aytganimiz anal jinsiy aloqa yoki aral jinsiy aloqa. Keyingisi yana ham og'riqliroq. Qizli pardasini sun'iy tiklayotganlar va unga xizmat qilayotgan shifokorlar haqida siz qanaqa pozitsiyadasiz va ular qanchalik ko'p? Unaqalar yo'q emas, bor. Ancha, ayniqsa plastik jarrohlar. Qanchadan beri bor bu o'zi? Ancha bo'ldi, 10 yillar bo'ldi. 10 yillar bo'lib qoldi. Chunki
o'zi shu madaniyat kirib kelayotganiga ham qo'pol qilgan shunaqa 10 yil bo'ldi-da. Ommalashib boshladi. Ommalashib ketdi yoki shunaqa to'ydan oldingi o'sha jinsiy munosabatlar ko'payib ketdi. Munosabatni baribir endi ko'paygandan keyin nimadir qilib yerga tegib olish kerak. Hozir u tiktirishdan ham tiktirishdan ham ko'ra boshqa narsalar chiqib ketgan. Har xil kapsula, boshqa narsa, bitta kapsulani qo'yib oladi, shu qon chiqarib beradi. Shunaqa narsani ishlatayotganlar ham rostdan. Ha. Hozir daji unga ham muhtojlik qolmayapti-da, shunda kapsulani qo'yib oladi. U siz bilmaysiz uni, misol uchun yaqinlikda bo'lganingizda qon xuddi shu o'zini qoniga o'xshab, original qonga o'xshab, ha, qonga o'xshab chiqadi. O'shandan o'tib oladi. Daji shunaqa profillarni kuzatsiz, kommentlariga yoki izohlariga yozadi. Oppa, yaxshi o'tib oldim, rahmat deb yozganlar ham bor-da. U tiktirish, u uje uje modadan qovotdi-da, to'g'rimi? Hozir kapsulaga o'tib ketgan. Xo'p, endi qarang. Alloh saqlasin. Bir uylanmoqchi bo'lgan odam hozir bizani ko'rib o'tiribdi-da. Shu vaziyatda u kapsulani qanday ajrata oladi originalidan? Ajrata olmaydi. Umuman bilib bo'lmaydimi? Rostdan. Men taqdirda bori bo'ladi. Peshadagi nima yozilgan bo'lsa, shansi bo'ladi. O'sha to'ydan oldin barib qiz tanlashda e'tiborli bo'lish kerak. Ha, demak, to'ydan oldin siz qizni qizligini bilishingiz kerak. Bo'ldi. Qizligini baribir bilish qiyin-ku. Endi baribir boshqa. Ya, o'zingizni ishongan shifokoringizga borib, masalan. Endi ginekolog ham uni ko'rib bera olmaydi, u narsani haqqi yo'q ginekologga ko'rishga. Yo'q-ku. Ko'rsa faqat sudmed ekspert, uje sudemni ish qilib ko'riladigan narsa. Qiyinlashtirib tashalibdi-da. Endi shu taqdirga rozi bo'lish kerak. Misol uchun siz qanaqa bo'lsangiz, bar sizga ham shunaqasi uchraydi. Ya, sinov tariqasida ham kelib qolishi mumkin-ku. Sinov bo'lsa rozi bo'lasiz-da sinovga. Qo'rqitdingiz. Qo'rqitdingiz. Endi bitta ananaviy savolimiz bor. Istalgan sohangizdan har bir o'zbek yoki har bir o'zbekistonlik o'qishi sharti bilgan 3 ta kitobingiz istagan sohada. Erkak kishilar uchun, aynan shu munosabatlar bilan ishlaganim uchun erkak kishilarga savdogarlar ustozi 1-2. Shu Ahadquli Xol Muhammad o'g'li yozgan kitoblari. Ikkinchisi Sema Marashli yozgan. Buni ikkalasini ham o'qish kerak. Ayol ham erkak ham o'qish kerak. To'ydan oldin ham, yo, to'ydan keyin ham sevgi bo'lsin, muhabbat bo'lsin. Shu kitobni o'qish kerak. Bu yerda zo'r tushuntirilgan. Ayol kishi nimalarga e'tibor berish kerak, erkak kishi nimalarga e'tibor berish kerak, alohida-alohida berilgan shu narsa. O'qigan edim buni. O'qiganmisiz? Yaxshi kitob. Sema Marashlining kitoblari 1 milliondan ko'proqmi? O'qilgan degan yozichkada bir yozuvi ham bor edi. O'qiganman 1-2 ta kitobni. Har bitta odam o'qish kerak bo'lgan kitob Halol luqma kitobi. Aha. Buni ham o'qish kerak. Yaxshi. Xo'p. Endi followerlarimizdan savollar bor. Nechta ekan bu yerda? 13 ta ekan. Yo'lma-yo'lakay o'zimda ham savol tug'ilib qolishi mumkin javoblaringiz orasida. Mana shu 13 ta savolga javob berasiz-da, orasida bitta sizga ma'qulrog'ini tanlab berasiz. Oxirida. Shu yaxshiroq ekan nisbatan deb va biz o'sha savolning egasiga kitob sovg'a qilishimiz kerak bo'ladi. Boshladik. Erkak va ayol bepushtligini davolashda qanday yangi texnologiyalar yoki yondashuvlar bor? Oxirgi texnologiyalar boy aytganimizdek, eko usuli. Agar bemorda har tomonlama ekoga ko'rsatma bo'lsa, misol uchun follikulasi yorilmaydi, turbada muammo yoki boshqa muammolar bo'lsa, tabiiy homilador bo'lish uchun to'sqinlik qiladigan holatlar bo'lsa, eko qilsa bo'ladi. Endi ekodan ham rivojlanayotgan narsa bu genetik tekshiruvlar. Ya'ni ba'zi holatlar bo'ladi, irsiy kasalliklar nasldan naslga o'tib keladi. Misol uchun ko'rasiz, tashqaridan ham ko'rganingizda nosog'lom bolalar bo'ladi, nosog'lom insonlar bo'ladi. Shu kasallikni oldini olish imkoniyatlari bor. Ekoda, ya'ni eko qilinadi, bolani olinadi. Misol 5 ta, 6 ta embrion chiqdi. Shuni oxirgi NGS, NSP degan metodlarda tekshirib turib, bolani to'liq 46 ta xromosomasida o'zgarishlar bor yo'qligini oldindan aytib bersa bo'ladi. Shunaqa holat bo'ldi. O'g'ilga eko qildiradiganlar ham bor-da, o'g'il farzand uchun. Yaqinda bitta bemor keldi. Ya'ni jinsi tanlab demoqchimisiz? Jinsini tanlab. 4 ta farzandi bor, qiz, 4 ta qizi bor. Eko qildi, 3 ta embrion chiqdi, 3 ta bola. Genetik tekshiruv qildi, 2 tasi o'g'il chiqdi, 2 o'g'il ham nosog'lom. Uni qo'ysa, u o'g'il tug'iladigan bola bepusht bo'lib tug'iladi. O'shani oldin aytib beraman. Yashaydi, lekin bepusht bo'ladi. Ha, yashaydi, bepusht bo'ladi, nogiron bo'ladi o'zi ham. Shularga qachon bilish mumkinmi?
Qanday omillar erkaklarda reproduktiv muammolarni rivojlanishiga eng ko'p ta'sir qiladi degan savol ham kelgan followerlarimizdan. Birinchisi shu turmush tarzini yaxshi emasligi, stressli, doimiy stressli, yeyotgan ichotgan shu bo'yicha. Demak, biz ratsionimizga va harakat qilish qilmasligimizga ahamiyat berishimiz kerak, to'g'rimi? Ko'proq jismoniy faol bo'lish kerak, tabiiy narsalarga ishga harakat qilish kerak. Tabiat yaratmagan narsalarni yemang. Xo'p, ayollarda bu savol men yaxshi tushunmayman. Ayollarda polikistikmi, tuxumdon sindromi va endometriozga qarshi davolashning eng samarali usullari nimalardan iborat? Boyiga aytganimiz tuxumdon polikistoz sindromi. Tuxumdon polikistoz sindromini davolayotganda ko'p narsalarni e'tiborga olish kerak. Ayol kishini turbasi ochuvmi, yopuvmi, shuni bilib olishimiz kerak. Erkak kishini urug'i sifatli bo'lishi kerak. Agar hammasi yaxshi bo'lsa, tabiiy birinchi lichayni qilinadi, shu insulin normaga tushiriladi, erkaklik gormonlar normaga tushiriladi, folikula o'zi ko'pincha tabiiy yetilib yorilishi boshlaydi. O'zi tuxumdan polikistoz sindromi tabiiy yetilib yorilmasligi. Agar bize berayotgan tabiiy dorilar bilan o'xshamasa, keyin stimulyatsiya, ya'ni gormonal terapiyaga o'tiladi. Gormonlar orqali folikulani yetiltirib yoriltiriladi. Agar shunday ham folikulasi yetilib yorilib ham bo'lmasa, masalan 6 oy 1 yilgacha kechikadigan bo'lsa, keyin uje ekoga murojaat qilsa bo'ladi 1 yildan keyin. Agar folikula vaqtida yetilib yorilib tursa, unda tabiiy harakat qilinuradi. Nimaga tabiiy yetilib yorilganda homila bo'lmaydi? Chunki folikula ko'p, ichidagi tuxum hujayra sifatsiz bo'ladi. Aytganimiz, folikula ayol kishida yetilib yorilgani bilan ichida tuxum hujayra sifatsiz bo'ladi. U urug'langani bilan bitta oyda bo'lib qoladi degani emas-da. Bitta oyda folikula urug'langanda uni bo'lish ihtimoli o'rtacha 25% tashkil qiladi. Shuning uchun ko'pchilik aytadi, folikulam yorildi, erim urug'i yaxshi edi, bu oy bo'lmadi, nega bo'lmadi deb so'rashadi. Bu 25% bo'lsa, kamida 3ta 4ta hay siklida folikula yetilib yorilsa, keyin u natijani kutsa bo'ladi. Bu o'sha polikistoz davolash metodi. Agar polikistozda bitta turbasi yopuv bo'lsa, unda ham 1 yilgacha lichayni qilinadi, 1 yil ichida folikula yetilib yorilib tursa ham tabiiy bo'lmasa, unda ekoga ko'rsatma bo'ladi. Agar erkakning urug'ini sifati past, boy morfologiyasi past bo'lsa, unda ham 1 yilgacha tabiiy lichayni qilinadi. Tabiiy lichayni qilib, folikula yetilib yorilib tursa bo'lmasa, u ham ekoga ko'rsatma bo'ladi. Ekoga ko'rsatmalarning o'zi ham bor-da, polikistozda. Qanaqa qilib, qachon ekoga murojaat qilishimiz kerak? Shuni bilmaydi odamlar. Polikistoz o'zida folikulasi yetilib yorilyapti. Biz qachongacha shu narsaning orqasidan yuraveramiz? Folikulam yetilyapti, yorilyapti, boshqa muammolar yo'q deb qachongacha bo'ladi? Qachon bo'ladi bu narsa degan savollar bo'ladi. O'shaning uchun agar 1 yil ichida bo'lmadimi, uni keyingi etapga o'tish kerak. Bitta narsada qolib ketish kerak emas. Tushundim. Reproduktologiyada genetik testlar kelajagi qanday o'zgarish kutilmoqda? Hozir ancha rivojlandi, boy aytganim. Uje erkak kishini urug'ini ham chuqurlashtirib tekshirish imkoniyatlari bor. Uni ichigacha kirib olamiz hozir. Ichkariga chiqirib boryapmiz. Bu oddiy elektron mikroskopda qo'yamiz. Endi genetik tekshiruv boyigani, bolani sog'lom, nosog'lomini oldindan bilib olamiz. Kelajakda befush bo'lib qolishi, shu narsalarni bilib olamiz. Bundan ham tashqari hozir yangi metodlar bor. Qarindoshlar o'rtasida nikoh bor bilsangiz. Shular uylanayotganda, o'sha turmush qurayotganda oldindan bilsak bo'ladimi, kelajakda bolamiz sog'lom bo'ladimi, nosog'lomligini deydi. Buni ham hozir bilsa bo'ladi. Duet degan metod bor. Ayoldan, erkakdan qon olinadi, qonini olib turib tekshiriladi, genetik tekshiruv qilinadi. O'sha yerda allel genlar degan narsa bor. Bir-biriga o'xshash genlar aynan shu kasallik keltirib chiqaradigan xromosomada bo'lishi mumkin. Shu narsani topadi. Agar ikkalasida ham aynan shu joyda nuqson bo'lsa, bu yashirinib yotadi bu genlar. Ani ayol kishida ham bo'lmaydi u narsa, erkak kishida ham bo'lmaydi, yashirinib yotadi. U lekin urug'langanda ham ikkalovdan qo'shiladi-yu shu gen. Qo'shilgandan keyin o'sha nosog'lom bola dunyoga keladi. Shu narsalarni ham oldindan bilsa bo'ladi. Bu o'sha uylanmoqchi bo'lgan shu qarindoshlar o'rtasida nikoh uchun, bundan tashqari bola ketma-ket tushib qolaveradi. 7 marta, 8 marta, 10 marta, 15 martagacha homila tushgan holatlar bor. O'shanda homilani o'zini abort bo'lgan materialni olib turib, o'sha bolani olib turib, uni ham genetik tekshiruv qilib, aynan nima sababdan tushib qolayotganini ham aniqlasa bo'ladi. Yoki erkak bilan ayoldan qon olib turib, bepushtligiga nima sabab bo'lganini ham tekshirsa bo'ladi. Qondan. Qondan bilsa bo'ladi. Oldin qanaqa bilingan? Yo,
o'zi bir qachon qilinadi, hamma narsa zo'r chiqsa. Hamma narsa zo'r, lekin bola bo'lmayotgan bo'lsa, o'shanda qonga keladi. O'shanda qondan ular etib bera oladi, genetik etib bera oladi. Aha. Xo'p, qaysi yoshda reproduktiv salomatlikni saqlab qolish uchun tekshiruvlarni boshlash kerak? Ikkala jins. Ayol kishi, qizlar hayz boshlangandan keyin onasi uni tekshirtirishni boshlash kerak. Kuzatadi, masalan, hayz boshlandi, 1 yil ichida hayz normaga kelish kerak. Azgina o'zgaradi, 2-3 oy o'zgarib keladi, 1 yildan keyin ham norma kelmayaptimi? Obligatorni ginekolog ko'rigiga olib borish kerak. U ko'rib, qanaqadir gormonal o'zgarishlar bo'lsa, lichenia qilib beradi. Yoki reproduktolog ko'rigiga olib borish kerak. Erkak kishilarda qachondan erkak kishi tug'ilishi bilan iloji boricha uni tekshirish kerak. Darrov. Ha, tug'ildi. Tug'ilgandan keyin moyak xaltalari bor. Moyak xaltasiga tushganmi, tuxumni tushmaganmi? Shu narsani 6 oygacha kuzatish kerak. Kriptarxizm degan kasallik bor, moyaklar tepada qorin bo'shlig'ida qolib ketadi. Pas osilmaydi, to'g'rimi? Ha, tushmaydi. Xaltasi bo'ladi, ichiga tushmaydi lekin. Bujmayib turadimi shuni? Ha, puch bo'lib qoladi ichi. Agar 6 oygacha o'zi normada tushmasa, uni operatsiya qilib tushirish kerak. Chunki bu yerda harorat past, bemalol rivojlanadi tuxumlar. Qorin bo'shlig'ida qolib ketsa, o'tdi harorat yuqori, shuni hisobiga o'tdi hujayralar rivojlanmaydi. O'sha Lady Xertoli urug' ishlab chiqaradi. Demak, unga sovuq kerak ekan-da, to'g'rimi? Ha, sovuq kerak. Organizmdagi harorat unga sig'li qiladi. Shunaqa, bu yerda 37-36.5 bo'lsa, moyakda tepada harorat balaroq bo'ladi. 38-38 atrofida bo'ladi. Bepushtlik va irsiyat o'rtasidagi bog'liqlik qanchalik muhim? Degan savol ekan, tushunmadim bu savolni. Endi siz tushunarsiz. Irsiyat boy aytganim, genetik kasalliklar. O'sha ota-onasi sog'lom bo'lib, farzandli bo'lgan, lekin shu bolada bepushtlik kuzatiladi. Yetadi shuna holat. Otam ham sog'lom, mana men tug'ildimmi deydi. Ha. Ne menda bepushtlik bo'ldi, ne mendir sin nuqson bo'ldi. U o'sha aytayotgan 10 mingtadan 100 mingtadan bitta uchraydigan kasalliklar bor. O'sha bekinib yotadir, siyatida aynan shu bolasida shu narsa yuzaga keladi. O'sha erkak kishida urug'i 0 bo'ladi, Klinefelter sindromi, ayol kishilarda Shershevsky-Turner sindromi bor. O'sha tuxumdonlar yaxshi rivojlanmagan bo'ladi yoki Kalman sindromi bor. Umuman ichkarida o'sha tuxumdonlarda folikula yetilib yorilmaydi. Amenoreya deyiladi, hayz umuman ko'rmaydi. Shunaqa ayollar bor, o'sha genetik irsiy nuqsonlar hisobiga bo'ladi. Aynan mana mana shu narsalarni oldini olish uchun ham hozir boyitganim ekoda genetik tekshiruvlar yo'lga qo'yiladi. Ha. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarning reproduktiv sog'lig'ini saqlash uchun qanday choralar ko'rish kerak? Chaqaloq. Chaqaloq boyitganim o'shani erkaklarda darrov shuni tekshirish kerak. O'g'il bola tug'ildi, o'g'il bolada birinchi navbatda o'sha moyaklari qanaqa, joyiga ham tushganmi? 6 oygacha kuzatadi, 6 oyda tushmasa borib, detski urologga borib operatsiya qildirib tushiradi. Bir xillarda umuman bo'lmaydi, rivojlanmagan bo'ladi moyak, o'sha tepada ham bo'lmaydi. Rivojlantirsa bo'ladimi uni? Yo'q, u holatda rivojlantirib bo'lmaydi. Agar rivojlanib tepada qolib ketgan bo'lsa, uni tushirish kerak. Chunki buni 6 oygacha tushirmasa, keyinchalik bolada azospermiya bo'lib, urug'i 0 bo'lib bepushtligi chaqaloq. Qizlarda yo'q-a, chaqaloqlik paytida qilish kerak bo'lgan reproduktiv. Chaqaloqlik holatida ularda shunaqasi qin rivojlanganmi, shu narsalarga e'tibor bersa bo'ladi. Kech uylanishni erkak organizmiga salbiy yoki ijobiy tarafi. Iloji boricha vaqtli uylanish kerak. Hozirgi zamonda. Bu birinchisi. Hozirgi zamonda chunki ijtimoiy tarmoqda har xil bo'lar bo'lmas narsalar ko'payib ketgan. Ko'chada naqala shu qo'pol fohishalar ko'payib ketdi. O'tki yurish, borish, shunaqa narsalar ko'p. O'sha hisobiga to'ydan oldin har xil infeksiyalar yuqtirib olishlar ko'p. Endi o'z yuradigan to'ydan keyin ham yuraveradi, uni tanaq qila olmaymiz. Endi yurmaydigani, o'zini saqlab turgan bola iloji boricha agar imkoni bo'lsa, sharoiti bo'lsa, kerak bo'lsa shu uydagilari, qarindoshlari uylantirib qo'yish kerak bola. Oxliroq uylantirib qo'ysa, shunaqa muammolar kamroq bo'ladi. Xo'p. Buni oqibatida shu borib, ko'chada yurib, har xil xavfli infeksiyalarni yuqtirib kelayotganlar ham bor. Umuman tuzalmaydigan infeksiyalar, o'zingiz tushungandirsiz. Xo'p, yana nimadir bormi? Kech uylanishga salbiy ta'sir qiladigan? Fohishalarga bormagan odamlar masalan, umuman bormagan. Bor-ku? Agar jismonan faol bo'lsa, o'ziga qarab yuradigan erkak bo'lsa, yoshga ahamiyati yo'q. Yariydi. Ha, yariydi. Agar endi yoshlikda bari testosteron qaynab turgan, ko'p harakatda bo'ladi, bitta joyda ko'p o'tirib ishlaydi. Qiziqqon bo'ladi. Ha,
qiziqishi ham yuqori bo'ladi. Testosteron baland paytda. Shu paytda uylanib olgan yaxshi. Endi navbatdagi savolim aynan testosteron haqida ekan. Testosteron haqida to'liq ma'lumot bersangiz, u ko'tarilib ketsa qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin, tushib ketsa nima bo'lishi mumkin va nima qilish kerak? Nima o'zi testosteron? Birinchi shundan boshlaydik. Gormoni erkak kishini erkak qilib turadigan gormon. O'sha shijoatini, xarakter berib turadi. Xarakterini beradigan gormon. Agar u tushib ketsa, har xil birinchi jinsiy muammolar kelib chiqadi. Ikkinchisi uje ishida bitta ish boshlab oxirigacha tugata olmaydi. Ani nima yo'q de, maqsadlar uje naqib qoladi. Bitta ish boshlagandan keyin oxirigacha yetkazmayaptimi, uje ko'p gap bo'lib qoladi bunaqa erkaklar. Xotin sifat bo'lib qoladi. Qo'pol qilib aytgan. Bitta narsa chaynalaveradi, ko'p bitta narsa. Dangal bo'lmaydi de. Dangal bo'lmaydi. Erkak kishida ko'tarilib ketsa, bu unaqacha jiddiy oqibatlarga olib kelmaydi. Lekin ayol kishida ham testosteron gormoni bo'ladi, faqat erkak kishida emas. Ayol kishida testosteron gormoni ko'tarilishi boy etgan tuxumdan polikistoz sindromiga olib keladi. Ya'ni follikullar yetilib yorilishida muammolarga olib keladi. Ularda shu jinsiy aloqaga bo'lgan qiziqishni o'ldiradi. Erkak sifat ham qilib qo'yadi. Ha, erkak xarakterini. Shuni xarakterga olib keladi. Endometriy bolani o'rnashadigan qavati bolani ushlab qola olmaydi. Testosteroni baland erkaklarda bola tushish holati ko'p bo'ladi. Homilador bo'ladi, tushib qolaveradi. Homilador bo'ladi, tushib qolaveradi. Bizda ko'pchilik to'rchi infeksiyalarga yopishib oladi. Bola tushib qoldi deydi, boradi infeksiyaga yopishadi, infeksiyani tekshirishadi. Bu yerda tekshirsa, yo'q, buqog'ida muammo chiqadi, yo'q, testosteroni baland chiqadi ko'p ayollarda, yoki qoni quyuq bo'ladi. Aha. Tushib ketsa nima qilish kerak? Ha, tushib ketsa o'zini maxsus dorilari bor, dorilar bilan ko'tariladi. Erkak kishida tushib ketsa, jismoniy faol bo'lish tavsiya qilinadi. Jismoniy faollik bilan ko'tarsa bo'ladi. Ko'tarsa bo'ladi, baribir qo'shimcha agar juda past bo'lsa, preparatlar berish kerak. Chunki u jismoniy faol bo'lish uchun ham unga qattiqdir kuch kerak-ku. Biz unga yordam berishimiz kerak, qo'shimcha preparat bilan o'ziga bo'lgan ishonchini unga qaytarib bersa, keyin u ham chiqib shug'ullana oladi. Chiqib mesela har kuni yarim soat yugura oladi. To'g'ri ovqatlanadi. Unga ham to'g'ri psixologik to'g'ri tushuntirib berish kerak. Xo'p, tez bo'shanishning sababi nimada va uni davosi qanday bo'ladi? O'zi sog'lom holatda bo'shanishning me'yoriy vaqti qancha? Biz bu haqida boy gaplashdik. Qisqa aytib keting. Tez bo'shanish asosiy sababi psixologik. Chunki miya ssenariyni yozadi, bu past bajaradi. Agar yoda agar sizda miyangizda muammo bo'lsa, qanaqadir nimadir muammoni o'ylab turgan bo'lsangiz, bu yoda jinsiy yaqinlik qilish yoqmaydi. Masalan, etilik porno ko'rmaydigan odamlar orasida ham bo'lsa kerak, tez bo'shanib qo'yadiganlar. Hayajondanmi, nimadandir? Hayajondan, buqoqda muammo bo'lishi mumkin, nerv sistemasida muammolar bo'lishi mumkin. Bu nevrologik muammolar bo'lishi mumkin. Varikasel kasalni armiyaga borayotganda oldirib ke deydi, og'rimasa ham. Bunga operatsiya yechimmi? Uni asl kelib chiqish sababi nima va nega yoshlar orasida ko'p? Varikasel tug'ma bo'ladi. Kelib chiqmaydi, qichqatdan tug'ma bo'ladi. Tug'ma mana moyakdan qaytadigan venalar bo'ladi. Tomirda? Ha, vena qon tomirda klapan bo'lish kerak normada. Shu klapan deyarli bir 20-30% erkakda bo'lmaydi shu klapanlar. O'shalarda varikatselga moyillik bo'ladi. Agar shu odam katta bo'lgandan keyin ko'p jismoniy harakatni nagruzka bilan ishlasa, jismoniy narsalar, og'ir narsalar ko'tarsa, og'ir ko'tarsa, kuchansa, tipa armiyada misol uchun baribir bo'lni jismoniy mehnat bo'ladi o'tdi. O'shani hisobiga ularda bu narsa rivojlanishini qasi yuqori bo'ladi. Endi varikatsel har doim ham oldirish kerak emas. Operatsiya qildirib. Bu yerda anu varikatsel 1-2 daraja bo'lsa ham oldirib ke deydiganlar bor. Armiyaga borayotganda. Aslida buni oldirish shart emas, chunki agar uni moyaklarda og'rilar bo'lmasa, sezilmasa unga masalan, sezilmasa, moyaklar razmeri kichraymasa, chunki qonlanish buzilsa, kichrayishni boshlaydi. Yoki urug'ini sifatiga ta'sir qilmagan bo'lsa, tekshirish kerak emas. Naborot, qancha operatsiyaga ko'rsatma qancha kam bo'lsa, asorati ko'p bo'ladi degan nazariya bor, qarash bor. Operatsiyaga ko'rsatma yo, uni operatsiya qildi, boshqa asoratlar kelib chiqadi. Moyaklarda suv yig'ilib qoladi, gidrosiyalik bo'ladi. Yana shu varikatsel qaytalanadi yoki o'tda mana venani o'yotganda arteriya limfalar aralashib yotadi. Agar tajribasizroq xirurg bo'lsa, arteriyani yoki limfani boylab yoki tikib yuboradigan bo'lsa, u oziqlanmay qo'yadi, moyak ichida umuman urug' ishlab chiqarilmay qo'yadi.
Shuna holatda ham farzandli bilan kelganlar bor. O'zi soppa soyirga nogiron qilib qo'yishyapti. Xo'p, varikoseli bor, u unga hech qanaqa og'riq bermasa, normal yurgan bo'lsa, urug'ining sifati yaxshi bo'lsa, teymaslik kerak. Kichraymagan bo'lsa, teyish kerak emas. Zarari bo'lmaydi unda. Aha. Erkak jinsiy olatini uzaytirsa bo'ladimi? Bo'ladi, hammada ham emas lekin. Masalan, kimni uzatib uzaytirib bo'lmaydi, kimni uzaytirib bo'ladi va qanaqa? Qachon uzaytirish kerak? Boy aytganim, razm 8 dan kam bo'lsa, ularga ko'rsatma bor uzaytirishga. Ularda ham lekin mana ligamentni ta'mi operatsiyasi qilinadi. Nima degani bu? Moya kishi o'sha olatni teriga yopishgan qismida boylamlar bo'ladi. Shu boylamlarni kesib turib, ichkarida ozgina zaxira bo'ladi. O'sha zaxiran tashqariga chiqariladi. Tortiladi tipi tashqariga. Keyin qayta tikiladi, keyin uni o'zi maxsus ekspanderlari bo'ladi. Shun bilan 6 oy davomida profilaktika har kuni 8 soatdan taqib yurish kerak bu narsani. Voy. U qiyin, juda qiyin muammo. Uni taqib yursa, keyin shunda uzaysa 2-3 santimetrgacha uzayishi mumkin. Sezilar, sezilmasagan. Endi misol uchun 6 bo'lsa, ularga 8 norma kelsa, 9 qilib qo'yiladi, 8 ham. Lekin misol uchun o'zi misol 14-15 santimetr, shular ham ani porno videolarda ko'rib, mamuni uzun ekan, mani kalta ekan deb, ular ham operatsiya qildirish xohlaydiganlar bor. Ular keyin bu yog'ini tushuntirib bersangiz, 6 oy qiladigan ishlarini, sekin mayli rahmat deb ketadi. Xo'p, yana bir savol, biz bu haqda ham gaplashdik. Qarindoshlar o'rtasidagi nikoh haqida gapirsangiz, onasi bir, otasi boshqa bo'lgan onamning singillarini qizini olmoqchiman, ya'ni xolamning qizini. Bu o'rinda tibbiyot nima deydi? Bu yerda ham shu kerak, o'sha genetik tekshiruv qilib ko'rish kerak. O'zi normal narsami, masalan, qarindoshlar o'rtasida nikoh bo'lishi? Turmush qurish. Agar xolaning qizini oladigan bo'lsa yoki amakining qizini oladigan bo'lsa, bu norma, ruxsat berilgan bu narsalar. Xola yoki amakiga? Ha. Masalan, tog'a yoki ammagacha? Yo'q, tog'a ham ammaga ham ruxsat berilgan. Endi eng yaqini, undan o'zi yaqini o'zi. Undan yaqini o'zi oila bo'lib qoladi. Oila bo'lib. O'zini singlisi bo'lib qoladi. Mahram bo'lib, aniq bo'lib qoladi, mahram bo'lib qoladi. O'shaning uchun ularga mumkin emas. O'zi nomahram chegarasini olsa bo'ladi. Lekin bularda baribir o'sha yashirinib yotgan genlar ikkala tarafda ham bo'lish ehtimoli yuqori. Chunki baribir qaysidir avlod bitta bor taqaladi. Tutashadi-yu qattadir. Tutashadi. O'shanda ham baribir o'sha gen bo'lsa, ikkalovda uchrab bola nosog'lom tug'ilish xavfi 2-3 barobar yuqoriroq bo'ladi. Endi mana shu savollarning orasidan bitta o'zingizga ma'qulini tanlab berishingiz kerak. Biz o'sha savolning egasiga kitob sovg'a qilishimiz lozim bo'ladi. Moyatganingiz o'sha chaqaloqlarni qachon tekshiruvdan o'tkazish? Qachon reproduktiv sog'lig'ini saqlash uchun qanday choralar ko'rish kerak? Yaxshi, hamma narsa boshidan boshlanadi. Noldan. O'sha paytda boshlansa, o'sha keyinchalik farzandsizlik ko'p narsalarni oldini olsa bo'ladi. O'zi mana aynan chaqaloqqa e'tiborli bo'lgan odam ota-ona kelajakda ham farzandiga baribir sog'lig'iga e'tiborli bo'ladi. Endi bizda suhbatning eng so'nggi qismi blitz. Abdujabbor aka, bu qisqa lo'nda va haqiqat bilan javob berishingiz kerak bo'ladi, sohangizga aloqasi yo'q bo'lgan savollar. Biz bu endi bu bizning odatimiz, an'anamiz. Boshladik. Quyosh nuri va mehr tafti ila to'yingan. Tabiiylik, sifat va xushbo'y ta'm xonadoningiz fayzidir. Silver choylari tabiiy ta'm. Ravoq arxitektura kompaniyasi sizlar bilan o'z ishlarimizni bo'lishishga qaror qildik. Hozirda 40 dan ortiq majmualarni arxitekturaviy loyihalash ishlarini olib bormoqdamiz. Hozirda bizning xizmatlar arxitekturaviy loyihalash, qurilish ishlarini olib borish hamda loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash, interyer va eksteryer dizayn ishlarini tashkil etadi. Joriy yilda olib borilgan ishlarimiz bilan Instagram tarmog'idagi video lavhalardan ko'rishingiz mumkin. Ravoq, go'zallik va qulaylik sari ildamroq. Baxtliman deyishingiz uchun nima aytmayapti? Baxtliman. Qay jihatdan g'aflatdasiz? Ilmsizlik. Bu dunyo sizdan eng ko'p nimani qizg'ondi? Hamma narsa bor, Allohga shukr. Aha. Qaysi masalada haddan oshasiz? Dangasalik. Agar ketma-ket bitta xatoni qilishga diplom berilganda, qaysi xatoingiz bo'yicha bakalavr bo'lardingiz? E'tiborsizlik. E'tiborsizlik.
En ko'p nimadan huzurlanasiz? En ko'p farzandsizlik bo'yicha menga kelgan bemorlarning natijasini. Aha. Farzandli bo'lganida. Farzandli bo'lganida. Bilib turib adolatsizlik qilganmisiz? Bo'lgan bo'lishi mumkin, aniq eslamayman. Necha yoshingizdan o'zingizni o'zgartirishni boshladingiz? 9'da okup yürgen paytım. Tahminen? Neçi yaşlı? 18 yaşlı. 18. Fakirlerinde ne mez var? İmanım. Haf kopaygen de dostla kemaygen mi? De, kemaydı. Tiriklikten en mühim maksad izni mi? Allah razılığını tapış. Hıyanatı keçiras mı? Qanaqa xiyonatligi bog'liq. Masalan, shaxsiy hayotingizdagi xiyonat. Ayol tomonidan qilinadigan xiyonatni kechira olmayman. G'ururingiz necha yoshgacha bo'lar edi? 'Rurum lekin shu paytgacha ha. O'zim uncha g'ururliman deb hisoblamayman. Yaxshi. O'zini muvaffaqiyatsizligida sizni sabab qilib ko'rsatadigan odam bormi? Menimcha yo'q. Orzularingizni ustidan kulishganmi? Hammada bo'lsa kerak. Endi kimni uzr so'rashiga zormassiz? Bir paytlar men kelajakda shu natija qila olaydimi deb yomonlaganlar, o'sha paytda uzr so'rash kerak bo'lib turib so'ramaganlar. Bora? Bor. Bilimingiz ko'pmi, pulingizmi? Hali ham ilmliman deb o'ylamayman. Demek polis ko'p. Sizni yaxshi ko'rishgani uchun yomon ko'rishadimi? Bo'lishi mumkin. Eng ko'p nima bilan band bo'lasiz odatda? Oilamga ko'proq vaqt ajratish qoldi. Shijoatingizning qotili nima? Dangasalik. Dushmaningiz bormi? Yo'q. G'alaba to'nalabmi, mag'lubiyatmi? Mag'lubiyatlar har doim g'alabaga yetaydi. Siz uchratgan dunyodagi eng yaxshi odam kim? Ayolim. O'zingizga bugun nima yaxshilik qildingiz? O'zimga. Shu podkastga keldim. Ruhiy tushkun holatingizda sizga eng yaxshi dori bu? Ayolimni shirin so'zi. Agar dangasalik jinoyat bo'lganda sizni qamasharmidi? Da. Shubha ko'pmi, ishonchmi? Ishonch. Bir kam dunyo, nima kam? Hamma narsa yetarli, vaqtida foydalanishim kerak. Yo'lingizni topguningizcha nimalarni yo'qotdingiz? Do'stlarim. Do'stlaringiz. Hozir nimani ustida imtihondasiz? Vaqtni boshqarish. Nimani qoyil qildim mavzusida insho yozish kerak bo'lsa, nima haqida yozasiz? Hali qoyil qilgan narsangiz bo'lmasa kerak. Rostgo'yligingiz uchun kelgan eng katta zarba qaysi?
rostgo'yligim har doim sinov bo'lgan, lekin bu narsa muvaffaqiyatga olib keladi. Eng super odobingizni kimga ko'rsatasiz? Bo'ladi-yu baribir. Kimnidir oldida dahshat bo'lib turamiz. Zo'r bo'lib. Ota-onamga. Minnat qilganmisiz? Bir marta qilganman, xatoim bo'lgan, shu katta xatoim. Sizga sizdan ortiq dushman bormi? Yo'q. Sizga sizdan ortiq do'stchi? Bor, ota-onam. Bir vaqtda sizga eshigini yopgan odamlardan hozir rozimisiz? Roziman. Agar o'tmishga chipta sotilganda qaysi yilga sotib olardingiz va nima uchun? O'zingiz yashagan yillarni nazarda tutyapman-da. Har bitta vaqtim sinov bo'lgan, qaytish xolamayman. Kontaktlaringiz orasidagi eng mashhur bitta odam telefon. Ayolim. Ya mashhur masalan xalq tanigan deylik. Ha, mashhur. Bormi? Menimcha yo'q ekan. Aha. Qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi. Sizga yaqin yurgan odamga nima yuqadi? Iloji boricha ilmimni yuqtirishga harakat qilaman. Hali uzr so'ramasizdan o'lib ketgan odam bormi? Yo'q, menimcha. Farazan chap tomoningizdagi farishtaga qanday aytar so'zingiz bor? Agar gapirish imkoni bor bo'lganda. Chap tarafdagi. Istig'for etishim kerak ko'proq. O'ng tomoningizdagigacha. Kelasi. Oxirgi savolim. Bugungi suhbat uchun ketkazgan vaqtingizga rozimisiz? Roziman. Ajoyib ma'lumotlar uchun, biz bilmagan faktlarni aytganingiz uchun va uzr endi qo'rqitganingiz uchun ham ba'zi bir bo'ydoqlarni kapsula haqidagi gaplaringiz bilan sizga alohida rahmatlarimiz. Hech bo'lmasa ogoh bo'lib qo'yishimiz kerak bu narsalardan. Abdujabbor aka, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan sizga kitoblar taqdim etamiz. Bir vaqtingiz bo'lgan paytda mutolaa qilasiz degan umiddaman va o'sha payt tomog'ingiz qurib qolsa, Silver choylardan choy ichas loyiha homiysidan. Rahmat. Salomat bo'ling. Ishlaringizga, ijodingizga, iymoningizga mukammallik tilab qolamiz. Rahmat. Yaxshilikda ko'rishish nasib qilsin. Charchamang. Ko'plab oilalarni farzandli qilishdi. O'zingizni hissingizni qo'shasiz degan umiddaman. Inshaalloh. Ekranlaringizda ko'rinib turgan karta raqamlariga ixtiyoriy ravishda istalgan summani o'tkazing va loyihamiz rivojiga hissa qo'shing. Bu summalar texnik holatimizni yaxshilash, ko'rsatuvlarimiz davomiyligini ta'minlash uchun xizmat qiladi. Siz bizni yanada yaxshiroq holatga keltirishingiz mumkin.